Assalomu alaykum qadrli sport so'z saytining kuzatuvchilari. Bugun biz O'zbekcha futbol podkastiga nihoyat qaytib oldik do'stlar. Mana bir necha kun davom etgan olimpiadadan keyin Superligamiz orada shuna o'tib ketdi, bilmayam qoldik. To'g'riroq biz bildik, lekin boshqalar bildimi, bilmadimi, lekin bilmadim. Farq qanaqa o'tdi? Yaxshi, 2-ta, 3-ta markaziy o'yinlar bo'lib o'tdi, lekin internetda uni aks sadosi ko'rinmadi. Lekin shunday bo'lsa-da biz doimgi ishimizni qilamiz. Bugun tur yakunlariga bag'ishlangan podkastimiz doimgidek Kamina Bekzadisayev hamda Yaxshixo'jaxo'jayev bugun sizlarga mana shu podkastni taqdim etamiz. O'zbekiston yo'llari bo'ylab sayohatingizni unutilmasga aylantiradi. Tigo 8 Pro Max bilan ko'zlagan marralaringizni zabt eting. Enjoy your first class. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Darhaqiqat, olimpiadadagi yutuqlarimiz biroz futbolga soya solgani bor gap, hype masalasida, lekin menimcha o'sha olimpiada davrida ham bugun bizni muhokama qilishimizga arzigulik yaxshi o'yinlar bo'ldi, voqealar bo'ldi. Va bir oylik tanaffusdan so'ng, deyarli bir oylik tanaffusdan so'ng yana qaytyapmiz. Bu yoqqa endi o'sha tempda ketaveramiz. Boshlaymiz. Birinchi uchrashuv Nisekan Muzal boshlab beradilar. Xo'p, birinchi o'yin o'sha 15-chi tur bo'lib o'tdi va uni birinchi bo'lib Lokomotiv Olimpik bahsi bilan boshlandi. O'ziga yarasha qiziq o'yin bo'lishi kutilgandi, lekin Lokomotiv hatto yetakchilar va murabbiysiz qolgan Olimpikni ham yenga olmagani shaxsan meni hayratda qoldirdi. Eng qizig'ini aytayman, Murod Shubayev rasmi nima dedi? Biz 3 o'yinda ham yutqizmaymiz dedi. Metallurg bilan durang, Lokomotiv bilan durang. 3 o'yindan beri, 3-chi o'yinni eslamadim. Biz o'syapmiz, yutqizmayapmiz 3 o'yindan beri dedi. Unda yaxshi ekan. Shuni o'zidan bilsa bo'ladi-da, haligi jamoalarga olib kelingan yangi yoki xorijli murabbiylarni o'z oldiga qo'yayotganlik talabi, maqsadi qanaqaligini. Bundan yo'q ko'tarilmaydigan murabbiylar. Eng qizig'i Metallurg bilan aka 90 daqiqa bir kishi ko'p bo'lib o'ynagan. O'yin 6-mi 7-chi daqiqasida qizil kartochka olgan Metallurg. Endi Metallurg hozir bu deymiz, hozir Metallurg mavzusiga qaytamiz o'yinni. Metallurg oxirgi o'rinda borayotgan bo'lsa ham, oxirda qo'shan. Yaxshi o'yin ko'rsatayotgan Superligada kam sonli jamoalardan. Hatto ayrim yetakchilarimiz ham Metallurgdagi chiroyli o'yin ko'rsata olmayapti. Shuning uchun hozir Lokomotiv Olimpik bahsiga qisqacha fikr aytib o'taman. O'sha davralar oralig'idagi transferlar, olimpiadadan ko'pchilikni ketishi, Superligani o'sha 2-chi davrasi boshlanishiga qisqa muddat qolgan Timur Kapadzening ishtirokidagi matbuot anjumani va unda ketdim degan bayonoti Olimpik klubidan hayron qoldirganda va Olimpik endi bu yog'iga ortiqcha bir yuklamalarsiz mavsum yakunlab qo'ydi. Balki mavsumdan tushib ketish uchun asosiy da'vogarga aylanib qolishi mumkin degan taxminim bor edi. Yo'q, unaqa emas ekan. Bilasizmi nima gap? Chunki hozir pastdan Olimpik Mobius chiqib kelyapti-ku, u reja bo'yicha u o'sha keyingi olimpiadada yetilib kelish kerak. Hozir agar mendagi ma'lumot to'g'ri bo'lsa, endi bilmadim, balki bizda o'zbek futbolda o'zgarib turadi, lekin ayni damdagi mendagi ma'lumotga ko'ra Olimpikni yashab qolishi, mana bu mavsumda Superligadan tushib ketish, ya'ni Karistechenkaga va Server Jeparov va jamoa o'sha futbolchilariga, qolgan futbolchilarga aytilgan, agar elitada chaqirib qolsanglar jon, shans beramiz, davom ettirasizlar dedim. Agar tushib ketadigan bo'lsa Olimpik Mobius qoladi yagona loyiha bo'lib. Ya'ni bu yigitlar, bu murabbiylar mana shu Olimpikni taqdiri shuni ustida turibdi. Pro ligaga tushib ketsa tugatiladi jamoa. Agar pro ligaga tushmasa, elitada jon saqlab qolsa, u yashashda davom etadi. Sizga savol, balki g'alatiroq tuyulishi mumkin. Maqsadiga erishgan Olimpik va uni hamma tark etgani va hozirgi holatdagi Olimpik kerakmi? Menimcha buni bitta o'tirib gaplashib olish kerak. Olimpik Mobiusni men bu jamoani baribir taqdirini uzoqqa borishini ko'rmayapman, to'g'risi. Yo'q. Ishoning, masalanda Superligada jon saqlab qoldi, lekin o'sha yangi murabbiylarga imkoniyat berdi, lekin uzoqqa cho'zilishiga ishonmayman. Xo'p, mana menda bir taklif bor-da. Nimaga aytaymi? Hozir mana fikrimni davom ettirib qo'yay. U yoqda Mobius endi Mobius moliyalashtiriladi. Mobiusga e'tibor qaratiladi. Mobius shu yosh futbolchilarni shu 23 yoshgacha qilib, xuddi Olimpikka qanaqa asrab avaylab kelingan bo'lsa, xuddi o'sha narsa bunga Olimpikka kim sarmoya kiritadi? Kim moddiy tomondan turib beradi? Yo'q. Vaqtida paxtakorga topilmayapti. Bunyodkorga, Lokomotivga, masalan, yaqin yillarda O'zbekiston chempionlari, misol, yoki birorta
viloyatlardagi muxlislari zo'r jamoalarimizga ham masalan 1 yil maksimum 2 yilga yetmayapti-ku homiylar. Shuning uchun aytaman, bu jamoa baribir agar bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, ularga umid bermaslik kerak. Qanaqadir chiroyli yo'nalish qilib berilishi kerak. Menda boshqacha variant bor. Olimpik Mobiuzni Olimpik bilan birlashtirgan holda, shu yaxlit 35 ta futbolchini saqlab qolgan holda, menimcha Nishonovdan ko'ra Karestechenko deb tajriba kattaroq Superligada o'ynash bo'yicha. Menimcha Olimpik brend bu bo'ldi, endi Olimpik Mobiuz yangi brend bo'lishiga menimcha bir 4-5 yil vaqt ketadi, ulgurmaydi bunga. Yana bitta narsa, hamma yosh murabbiy ham Temur Kapadze degani emas-da. Hamma xitoylik Jeki Jan yoki Bruce Lee deki yakka kurashchini biladi degan gapda gapda, hamma yosh murabbiy kelsa, yoshroq bo'lsa, yoshlarni maydonga tushirayotgan bo'lsa, bo'ldi albatta zo'r o'ynab ketadi degani emas. Har bir o'zi bu mashaqqat aslida. O'shaning uchun mana shunaqangi bu yerda bilasizmi, ikkita Olimpik bir-biriga xalaq beryapti hozir. Shuni aytayapman. Yo bittasidan voz kechish kerak, yo ikkalasini aytganingizdek baribir moliyalashtira olmaydi. Hozir masalan, adashmayotgan bo'lsam, 26 yoshli futbolchini tarkibga qo'shib oldi Olimpik bu mavsum, yozgi transfer o'ynasa-da. 26 yosh, yo'q, 26mi, 28mi, shu yoshi katta futbolchi bor bitta Olimpikda. Endi buni bitta yechimi bor. Olimpik va Olimpik Mobiuzni bitta birlashtirib, Olimpikdagi yosh katta futbolchilar bor-ku, aynan siz aytgan nima emas, o'zim mana bu 23 yoshgacha futbolchilar boshqa jamoaga ruxsat berish kerak. Ruxsat berish kerak va o'rnini topa olguncha bu Mobiuz bilan o'ynash kerak. 1 yil yoki 1.5 yildan keyin faqat Mobiuzni o'zi qolish kerak, ya'ni yoshlari. Xuddi yana Olimpik klubida Mobiuz ham yoshlar birlashib bitta jamoa bo'lib, keyingi olimpiadagacha bitta yaxlit jamoaga aylanadi. Ha, Olimpikda o'sha tarkibda qolgan juda ko'plab futbolchilari da takliflar bo'ldi, lekin mana bu transfer oynasidagi limit borligi, futbolchilarni bemalol ko'chib o'ta olmasligi sababli keta olmagan yigitlar qishki transfer oynasiga olib qo'ydi va katta ehtimol bilan mavsum oxirida Olimpikni eng oxirgi ijrochilari ham boshqa jamoalarga o'tib ketadi. Va o'z-o'zidan menimcha Olimpik Mobiuzga yo'l ochdi. Olimpik Mobiuz Pro Ligani yuta olmaydi, imkoniyatni yo'qotdi, ya'ni juda yomon ishtirok etyapti u yerda. O'shaning uchun Olimpik Mobiuz keyingi elitaga chiqmaydi. Olimpik menimcha katta ehtimol bilan Mobiuzdagi yoshlarga ba'zi vazifasini bajarib beradi, ya'ni bu yoqqa ko'chib o'tadi katta ehtimol bilan. Lokomotiv bilan o'yinga keladigan bo'lsak, menda bitta juda qiziq fikrda. Men hozir matbuot anjumanlari yaxshi odat chiqarganman. O'yin tugagandan keyin albatta matbuot anjumanlarini eshitaman, golsini o'qiyman emas, chunki yozilganda juda katta qismi qolib ketadi. Men uni eshitaman, kayfiyati, murabbiylarni o'yinga munosabati haqida. Mana Lokomotiv bosh murabbiyi jamoaga endi kelganda hali birinchi davra tugamagan edi. O'yin birinchi kelgan o'yinda yutqizdi. O'yin chiqqandan keyin jamoani jismoniy holati juda ham yomon, ayanchli holatda, futbolchilar sinfkani bajara olmayapti dedi. Keyin Lokomotiv Navbahor bormadi, Neftchi bormadi. Adashmasam Paxtakor bormadi xorijga yig'inga. Lokomotiv adashmayotgan bo'lsam bir oy katta yig'in o'tkazdi Turkiyada. U 6 ta umumiy hisobda yangi ijrochi oldi. 4 ta murabbiy o'zi istagan o'sha Rossiya fuqarosi bor bo'lgan futbolchilar olib keldi. Qirg'iziston terma jamoasining sardorini olib keldi o'zini shogirdini. De, keyin bitta ikkita o'yin o'ynayapti. Ikkinchi o'yinidagi matbuot anjumanida yana jismoniy holatimiz yomon deb aytyapti. Jismoniy holatimiz pand beryapti deb. Qayerga ketdi bir oy yig'in? Qayerga ketdi shuncha yangi o'yinchilar? Men tushunardim, aka, masalan, Nasaf bilan o'ynasa, yo Navbahor bilan, yo Neftchi bilan o'ynasa, men boshqa jamoani kamsitmoqchi emasman. Ular bilan o'ynasa, men tushunardim. Endi bular ustiga chiqib ketadigan jamoalar, Liboyin. No, endi kechirasiz, Lokomotiv, Olimpik, Metallurg. Bu yerda Lokomotivlarning ustiga chiqib ketish kerak agar aslida. Chunki yani nima demoqchiman, men ko'p aytaman, Denis Karatsenkani yodingizda bo'lsa, Bunyodkorga tayinlanganda ham keskin tanqid qilindi. Bizni o'zbek futboliga Qirg'izistondan yoki Tojikistondan keladigan mutaxassis hech narsa bera olmaydi, chunki biz ulardan bir qadam oldinda ketyapmiz. Bu orqaga tashlangan qadam deb o'ylayman. Oddiy misol, yodingizda bo'lsa, bestiki Karestechenko Lokomotivni elitaga olib chiqib, hammasi joyida bo'lganda ketkazib yuborishgan. Aynan shu murabbiyni ish o'rni edi-da bu. Bu haqiqiy Karestechenkoning Lokomotivi bo'lardi, o'sha tendensiyani davom ettirardi. Men xursandman Karestechenko Olimpikdaligini. O'yin keladigan bo'lsak, mana bu murabbiy bilan, mana bu o'yin uslubi bilan, uni bunaqa futbolni ko'rishi bilan men Lokomotivni ko'rmayapman elitada. Yo, endi bu murabbiyi Bunyodkorning faoliyatini ko'rgan Lokomotiv rahbariyati xulosa qilish kerak edi. Masalan, olib kelgan degan narsa. Oddiy Murod Aliyev bilan men suhbat qildik-ku. Animal futbol podkastini birinchi sonini olganmiz, janjal to'polon bo'lib turgan paytda. O'shanda nimaga Karestechenkodan voz kechdinglar deganimizda
biror marta akademiyaga chiqib akademiya o'yinini ko'rmadi, birorta yoshroq futbolchini taklif qilmadi, o'sha o'zini xonasida bo'lib qoldi, o'shaning uchun bizga to'g'ri kelmadi degan. Lokomotiv ham 10 yildan beri aytadi, akademiya quramiz, yoshlarga e'tibor qaratamiz deb, yana bir yilga kech qopti, короче. Qisqa londasi shu. Ya'ni futbolga men Karasichekani hater emasman personal. Shunchaki to'g'risini aytish kerak, ana Superliga oldinlayaptimi? Hamma shu tendensiyada ketish kerak edi. Kechachi mana Lokomotiv bilan o'yinda Kolosovskiy yaxshi murabbiy ekan degan fikr keldi menga. Ya'ni uni Kristininga qarshi o'yinda Kolosovskiy yaxshi murabbiy ekan degan fikr menda paydo bo'ldi shu fonida. Ya'ni bizda unaqa jamoa bo'lish kerak emas. Ya'ni hech istalgan jamoa kelib yutib keta oladigan jamoa bo'lish kerak emas. Mana chempionatimiz nima ko'rsatdi? Shu birdaniga barcha jamoada progress bo'lsa o'sadi. Ikkita jamoa kuchayib qolganlar o'sha uruvinda qolsa futbol o'smaydi. Men umumiy futbolimizga jonim achigan uchun aytayapman xolos. Ko'p qolib ketdik menimcha. Men bitta savol bermoqchi edim sizga. Olimpikni mavsum oxiriga qadar elitada qolish qolmaslik ehtimoli qanchalik yuqori yo qanchalik tushib ketish shu haqida fikringiz qisqa londa. Olimpik tushib ketmaslik ehtimoli juda yuqori. Faqat bitta sabab bor. Klub ikkita bo'lib qolgani uchun moliyaviy qiyinchilikda balki tushib ketish mumkin. Masalan, tushadigan jamoaning o'rniga o'zi. Taxminim shunaqa, mantiqiy yakunlab. Chunki boshqa sabab ko'rmayapman. Chunki hozir tafovut baribir ko'payib boryapti. O'zi aslida Temur aka ketgandan keyin men o'yladim, Olimpikanda bu mavsumni tark etadigan jamoa dedim. Lekin turinchi jadvalni qarasam, Temur aka o'zlari ham aytganlaridek farq katta. O'ynab kulib ushlab qolsa bo'ladi, murabbiylar ishlab ana qilib dedilar-da. Keyin o'yladim, turinchi jadvalni qarasam, haqiqatan ham farq bor. Lekin bor bizda bitta masalan homiy yoki bitta mutasaddi ikkita klubni ushlab turish juda qiyin. Bitta klub hozir qiyin. Ikkitasi umuman ortiqcha. Shu nuqtai nazardan ham aytayapmanki, taxminim shunaqa bo'lsa kerak. Yana bilmadim. Aha, ketdik keyingi o'yin. Xo'p, keyingi o'yin bu juda ham zo'r o'yin. Aynan sizga tushgandan xursandman. Neftchi Dinamo 3-2. Vo. Haqiqatan ham shu o'yin haqida menda uzunroq fikr bor edi, chunki undan keyingi o'yinni asosan sizga eshitmoqchiman. Ketdik. Farg'onada bo'lgan bahs. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, bestaga Neftchi jamoasi Nasaf bilan o'yinda ham bir kishi kam bo'lib qolib, yaxshiroq o'ynagan edi, yodingizda bo'lsa. Bu yerda ham shunaqa bo'layapti-da. Mana buni asosiy omili nimada? Keling, men sal uzunroq gapiraman, chunki keyingi o'yinni sizga topshirdim-ku to'liq. Birinchi navbatda Neftchi jamoasini o'sha bir kishi kam bo'lganligi yaxshiroq o'ynashining sababini aytaman. Neftchi bir kishi kam bo'lgandan keyin uni ro'parasidagi jamoaga signal boradi. Bu jamoa bilan endi ehtiyotkor o'ynab bo'lmaydi, oldinga chiqish kerak degan. Va Neftchi uchun bu qulaylik yaratadi o'z-o'zidan, avtomatik ravishda. Dinamo bilan bo'lgan o'yinda men bemalol ayta olaman, hozir islomiyman, USPFL o'yin eng yaxshi o'yinchi deb kimni e'lon qildi komissari. Bu menimcha so'zsiz Javohir Qahramonov bo'lishi kerak. O'yinchi maydon markazida G'ulom Haydar G'ulomov qo'pol bo'lsa ham aytaman, kulgili qizilga to'poy qizil kartochka oldi-da. Bu oladigan joyi ham emasdi. Na to'p uchun kurash bor, na hujum to'xtatish bor. Yo'q joydan jamoasiga olib kelyapti. Va shu yerda men kutdim. Balki zaxiradan o'yinchi tushirib Aziz Omonovni almashtirar deb o'ylagandim, lekin murabbiy boshqacharoq yo'l tutdi. Quvon Davroziyevni orqaga qaytardi. O'sha Javohir Qahramonovni oldinroq chiqardi-da. Omonovni 50-50 qilib hujum bilan markaz o'rtasiga joylashtirdi. O'sha kuni Javohir Qahramonov, Quvondiq Ro'ziyev, Aziz Azbek Omonov uchalasi to'rt kishini ishini qilishdi. Ya'ni qaysi ma'noda? Dinamo jamoasini asosiy kozir kartasi to'pni mayda pas bilan olib chiqib, pas bilan o'ynashadi. Kombinatsion futbol o'ynaydi, unaqa bey-beyga o'ynamaydi ular. Va ular shu ishni qilishga chiranyapti. Bu yerda chiqib ketgandan keyin Neftchida anu yovg'oyi instinkt yo'qolib ketdi-da, anu bo'ladi o'zicha ba'zi o'yinlarda yo'qolib ketadi jamoalar. O'sha instinkt yo'qildi, o'sha maydon markazida shunaqangi mehnat qildi mana shu hozirman nomini sanagan futbolchilarim. Dinamo noiloj to'pni qanotga oshiraverdi. Yo markazdan yorib o'ta olmadi. Pressingga chiqyapti, agressiv chiqib kelyapti, markaziy himoyachilar chiqib kelyapti. Bular noiloj qanotga ko'chaverdi. Qanotda Neftchida doim ikkita futbolchi bo'lib. Neftchiga bilan Neftchini qanotdan yengmoqchi bo'lgan jamoa doim qanotlarda 2 ga 1 o'ynashga majbur bo'ladi. Chunki 5 ta himoyachi bilan o'ynaydi. Uni ikkitasi aynan qanotga qaratilgan. Ya'ni Dinamo avtopilotga tushib qoldi. Ya'ni hujum qilmoqchi bo'lyapti, lekin raqib o'zida.
Buni fonida Nevchi taq etib bitta gol urdi Dinamo. Umuman shokka tushib qoldi. Vadim Abramov ham matbuot anjumanida shuni aytdi. Futbolchilar shokka tushib qoldi. Nima qilishni bilmay. O'sha qizil kartochkadan keyin menga signal bo'ldi va bo'ldi biz yutdik bu o'yinni deb oldinga ketaverishdi. Taq-tuq jazolab tashladi Nevchi. Bu yerda bitta faktorni alohida e'tiborga olish lozim. Nevchi jamoasini yarim himoyasi o'sha kuni bo'shliqlarni yopib, ikki hissa kuch bilan harakat qilib, Nevchiga mana shu g'alabani olib berdi. Standart vaziyatlar, bu yerda realizatsiya. Umumiy planda olib aytganda, bu ruhan Nevchini qaytardi chempionlik poygasiga. Men undan avval konkret kanalda yozgandim. Yodingizda bo'lsa, Nevchi juda yomon tugatdi birinchi davrani. Dabdala tugatdi, yutqizib, durang o'ynab, kubokdan chiqib ketib. Keyin uni fonida Levchenko ketarmish, o'rniga u bo'larmish, hatto uni ketsa kim o'rniga o'tirishini ham muhokama qildik o'tirib mashda esasiz. Va agar hozir kelib turib yana yutqizganida Nevchi birinchi turda o'sha flashbacklar qo'shilib ketardi-da mana shu hamma o'sha yomon xotiralar bu bir ikki davrga ham qo'shilib kirib ketardi Nevchini atmosferasiga. Nevchi shuni uddaladi. Ya'ni yutib vaziyatni biroz yumshatganday bo'ldi. Bu haqli Nevchini g'alabasi, yigitlar haqiqatan ham xarakter ko'rsatishdi. Va ruhan Nevchi yana o'yinga qaytdi. Imkoniyatlari past bo'lsa ham. Dinamo masalasida o'shaga Dinamoni ko'rsatayotgan o'yin uslubi qanchalik yoqimli, qanchalik chiroyli bo'lmasin, men mavsum boshida aytgan gapimni aytaman. Vadim Abramovni oltin davrlar orqada qolgan. Endi menimcha bu oltin davrga ham bog'lamaylik. Baribir tarkib nuqtai nazaridan bellashish qiyin bo'lyapti. Endi bezat aka 90 daqiqa bu yerda ijrochilar bo'lib o'ynayotgan jamoa. Gap ijrochilarda. Xo'p, mayli, ijrochilar masalasida olsak, mayli, xo'p. Bundan nima tafovut ko'ryapsiz? Deyarli bitta daraja. Hozir Nevchini juda ko'pchilik zaxira o'rindig'i keng, keng, keng dedi. Mana zaxira o'rindig'iga e'tibor qarating, hech kim qolmadi o'ynayotgan. Bitta Bilolxon Toshmirzayev qoldi, xolos. Jasur Jaloliddinov ketdi. Husayn Norchayev operatsiya qildiradi oyog'ini Turkiyaga ketgan hozir. Deyarli 2 oy bo'lmaydi jamoada. Katalin Karp ketdi. Roma Mihin adashmasam ketdi. Lekin jamoa buni o'rniga hech kimni olgani yo'q. Olgan bo'lsa, bitta ikkita futbolchi oldi. O'shani transfer taqiqga tushgani uchun legioner ola olmadi. Mahalliy futbolchilarni hammasi band edi. Yosh bitta ikkita futbolchilarni oldi. Bunda olib qarasangiz, Dinamo yaxshi transfer qildi. Maykonni olib keldi. Yana bitta ikkita mahalliy futbolchilarni olib keldi. Endi olib keldi-da. O'sha tanaffusda qo'layotgan ishni aytyapman. Ijrochilar mahorati borasida juda unaqa katta tafovut yo'q edi o'sha kuni maydonda. Men shunaqa ko'rdim. Lekin qarang mana, mayli ozgina Nevchi kuchliroq bo'lsin. No, 90 daqiqa bir kishi ko'p bo'lib o'ynab yuta olmaslik. Buni murabbiyni xatosidan boshqa narsa deb bo'lmaydi. Hatto ikkita ko'p bo'lgan jamoalarimiz ham yuta olmaganini ko'p ko'rganmiz u. Shuning uchun yutqizmagan hamdi. Yo, yutqizmagan ham de ikki kishi. Endi u bu jamoalar o'rtasidagi bir tafovutni ko'rsatib beryapti. Xohlaymizmi yo'qmi, balki bu jamoani Abramov o'z istagandek barib tuza olmayapti. Mana o'sha Abramovni yana bitta gapi. Biz o'sha kuni juda yomon o'ynadik, noto'g'ri o'ynadik. Bir 6 marta ishlatdi shu so'zni. Maydonni aytib ko'rdi, holatini aytib ko'rdi, bizga tushmayapti deb. Men aytmoqchi bo'lganim, men murabbiy emasman, unga da'voyim ham yo'q, lekin bu yerda kardinal o'zgarish qilib o'yinni burib yuboradigan joy edi. Dinamo Nevchini eng zo'r himoyalangan nuqtasiga 90 daqiqa to'xtamay yana urib turdi. Kuchi yetmayotganini ko'rsam, birorta bir yechim yoki boshqa narsa ko'rmadim. Shu ma'noda, ya'ni aytdim, Abramovni masalan men oldingi Abramovni tanigan odam sifatida, masalan, bu Odil Ahmedov himoyadan libero sifatida o'ynatib hujumga olib chiqqan murabbiy, masalan, kreativ qarorlar, kreativlik yetishmadi, nimadir yetishmadi Dinamoga. Bu bilasizmi nimaga olib kelyapti? Kreativli bo'lish uchun Odil Ahmedov bo'lish kerak. Endi raqib ham qatarmasdi. Raqib ham Nevchi-ku. Endi Nevchi bilan Dinamo solishtirsa, bar farq kattada. Yo'q, katta demagan. Superligada katta farq qolmadi, aka. Yo, baribir farq katta. Ishoning, o'yinida katta farq bo'lmasi mumkin, lekin futbolchilarning o'zaro darajasini solishtirganda baribir katta. O'shalar masalan, klass jihatdan, masalan, Dinamo har qancha harakat qilmasin, Dinamo Nevchi bitta ikkita hujumda gol urib yutib ketyapti. Bu baribir klassni bildiradi. Men mana imini shu narsaga to'xtalib o'tib ketay. Mana Nevchida o'sha urush uyushtirgan bitta ikkita hujumlarning hammasi ko'rilgan, o'ylangan, oldindan qilingan narsalar. Xo'p, Dinamoga nima xalaqit beryapti shuna qilishga? O'shaqa vaziyatda gol ura olmagani. O'shaqa vaziyatda gol urish uchun uni darajasi yuqoriroq bo'lishi kerak. Xo'p, mayli, buni talashmayman, lekin men shuni aytaman, Superligada mana bunaqa darajali jamoalar qolmadi. Libo jamoa istalgan jamoaga jang beryapti, istalgan jamoadan ochko olib qo'yapti. O'shaning uchun men farq katta demagan bo'lardim. Bu yerda murabbiyning xatosi bo'ldi. O'yinni vaqtida kutdi, ya'ni o'sha birinchi gol o'tkazib yubordi, yana gol bo'layapti, ulgurmay qoldi reaksiya berishga, vaziyatga reaksiya. Masalan, Nevchi birinchi gol urganda Abramov reaksiya bera olmadi.
vaziyat o'zgaryapti, hisob qisqarayotgan paytda reaksiya bera olmadi. Ya'ni men o'ylashim bo'yicha bu yerda Levchenkoga o'zini futbolchilari yordam bergan bo'lsa, Dinamoga o'sha kuni, mana Levchenko yutdi demayman bu o'yinni. Nefchini yarim himoyasi mehnat evaziga yutdi bu o'yinni, katta kuch sarflagani uchun. Men aniq bilaman, kechqurun hammasi oyog'ini ko'tara olmay yotgan bo'lsa kerak, unaqangi pressingdan keyin 15-15 kilometrdan yugurdi boy aytgan uchta futbolchim. A Dinamoga kerak paytda murabbiy yordam bera olmadi. Salohiyati yetmay qoldi o'sha vaziyatda o'yinni o'zgartirib yuborishga. Bu meni fikrim. Bu tanqid emas, bu meni fikrim. Balki qo'shilarsiz, balki yo'q. Xo'p, keyingi o'yinga o'tamiz. Keyingi o'yin qarshida bo'lib o'tdi. Tur eng markaziy o'yinlardan biri. Bu o'yinda faqat men Olimpiadani oxirgaligi kunlariga to'g'ri keldi va bostiga Angliyada Super Kubokmidi. Lekin men nasaf paxtakori ko'rdim. Menda ham shu. Shuncha siz bunisini o'z ko'p gapirib men mana bu o'yinda, men sizni eshitsa to'g'ri bo'ldi. Bunda bittikda vaziyatlar uchun savollar bo'lsa, sizga yuzlanaman. Bu o'yin to'g'risi baribir katta jamoalarga tanaffus juda yomon baribir ta'sir qilishini shundoqqina ko'rdik. Va esingizda bo'lsa, ancha oldinroq Nasaf haqida bitta fikr bildirgandingiz. Nasaf ham yomon o'ynab natija qilish o'rganyapti. Nasaf mana shu narsani o'ziga singdirib bo'libdi. O'sha kungi o'yin uchun Nasaf zo'r o'ynadi deya olmayman, lekin 3 ochkoga erishdi. Juda muhim 3 ochkoga. Nasaf muxlislari balki shuning uchun ham stadionni to'ldirmayotgandir. Ular chiroyli futbolga aytmoqchiydim sizdan keyin. Futbolga haligi ular chiroyli futbol ko'rish uchun stadionga avvallari kelgandir. Matbuot anjumanida ham bir muxlis so'radi-da, yosh kattaroq muxlis gapingizni bo'laman. Aynan shu gapni. Bugun yutdik, yaxshi, zo'r bo'ldi. Lekin oldingi keskin nasaf u ko'rinmayapti. Yosh kattadan ovozdan sezildi, yosh ko'rinmayapti. Bu nima bilan bog'liqdir o'zi qiliki? Asosiysi g'alaba, 3 ochko oldik. Keyingi savoldir. Bular qara boshqasiga, bu asosiy 3 ochko, bu oson bo'lmasligi aniq edi. O'sha yana oldingi gap, lekin shu gap ma'no bo'ldi. Asosiysi 3 ochko. Chunki Nasaf shuncha yil o'ynadi va hozir bitta fikr ilgari surilyapti jurnalistlar, o'zbek futbol jamoatchiligi tomonidan. Va bu fikrda jon bor deb o'ylayapman. O'sha Nasaf aytganmiz-u, 2 yil o'tgan yil va unda oldingi chempionlik eng yaqin kelganda vaqt. Bu yil qaytanga eng yaqin ekan. Chunki o'sha paytlari ham baribir chiroyli futbol o'ynardi. Baribir haligi muxlislarga yoqadigan futbol. Hozir muxlislarga yoqmaydi, lekin 3 ochkosi bor. O'yinni Nasaf muxlislari ko'rib lazzat olmasligi mumkin, lekin turnir jadvalini yakunni tur yakunlangandan keyin mundoq qaraganda bahridil yangrayaptida. Shu tomoni bor, bo'ldi. Lekin bitta tomoni bor. Turnir jadvalini ko'rishga qarab kulayapti. Bitta tomoni bor, bu narsa hozir ish beryapti-yu, ayrim epizodlarda foyda bermay qolsa, yana hamma tanqid qiladi. Ha, o'yini bor edi hech bo'lmasa. Ha, o'yini bor edi hech bo'lmasa, o'ynib turgandi, chempion bo'lmasa ham degan. Ya'ni aytmoqchimanki, Nasafda ham u boshqa jamoalarda bo'lgani singar ijrochi yakunlovchilar deylik, ijrochilar emas, yakunlovchilar juda kamayib ketdi. Yo'q ham desa bo'ladi. Bitta gol hal qilib ketyapti. Endi balki zamonaviy futbol hozir shunaqa bo'lib qolgandir, bilmadim. Bu borada ishlash kerak, chunki chempionlikka haqiqatan ham har qachongidan eng yaqinroq shu, chunki avvallari shu chempion bo'lishiga 2-3 ta tur qolganda birinchi o'rinda ketyapgandagi Nasaf bilan hozirgi Nasaf boshqa, raqiblari ham boshqa. Avvallari bu darajada raqiblar juda ko'p, haligi ochko yo'qotmasdi. Hozir Nasaf ham ochko yo'qotyapti, lekin raqiblarga nisbatan kam. Navbahor xudoni bergan kun yutqizyapti. Taxtakorda ham durang yoki mag'lubiyat tinmayapti. Nefchi birinchi davrani juda yomon o'tkazib, ikkinchi davrada endin sal uyg'ongandek bo'lyapti. Nasafda ham shunaqa narsalar bor, lekin juda kam. Juda kam. Va shu bilan birga g'alaba qozonishni o'rganyapti. Va haligi kommentlar ham yozishyaptida. Har yili Nasaf jabr chekardi va hokazo. Bu mavsum endi Nasaf jabr chekmayapti. Qaysidir ma'noda Nasaf ham ko'p penaltilar ishlab, penaltidan ko'p gollar uryapti degan fikrlar ham ko'zga tashlanyapti. Balki o'sha 2-3 yil oldingi nolalar yetib borgandir, bilmadim. Shu o'rinda sizga savol. Penalti hal ham bahs nazarli bo'lyapti. Unaqa bo'lsa bunaqa bo'ladi. Bunaqa bo'lsa unaqa bo'ladi emas. Qisqa qilaman, aka, bu yerda Abduqodir birinchidan mana
Mana shu aynan bir hakam bilan shu haqida gaplashdim. U chiroyli tushuntirib berdi. Agar Abduqodir Bobur bilan bir yonma-yon ketayotgan paytda oyog'ini tiqqanida bu penalti bo'lmas, chunki ulgurgan bo'lardi. Abduqodir orqada edi Boburdan. Bobur to'pga darvozaga yaqinroq bo'lgani uchun Abduqodirning harakati bu penalti deb hisoblanadi. Agar ertaga USFX ham ko'rib chiqsa ham hakamning qarori to'g'ri deb aytadi dedi. Men bunga qo'shilaman. I bu yerda Abduqodir Muhammad Qodir, ming bor uzr. Bu yerda bitta faktor bor-da, mana Muhammad Qodir Hamraliyev oxirgi 2 yildan beri deyarli tinimsiz o'ynayapti. Ko'z tegmasin, jarohat olmasin, lekin bu baribir katta nagruzka. Men yodingizda bo'lsa, ko'zi mana yoshlar davrida chiqqan paytda o'tgan yil jarohat oldi shekilli, o'tgan yil jarohat oldi, qancha o'ynamadi? Aytmoqchi bo'lgan o'sha jarohatida ham unaqacha uzoq davom etmadi-ku. Bo'lsa 2-3 oy o'ynamagandir. Lekin Muhammad Qodir hakamni xushtagidan xushtagigacha o'ynaydi. Chopib, harakat qilib, yugurib. Mana men nima bilan solishtirmoqchiman? Kozukni eslaymiz, qanaqa talant edi yoshligida. Terma jamoamiz sardori, U20 sardori, U19 sardori, U21 sardori, Olimpiya terma jamoasi sardori, terma jamoada eng yosh o'ynagan futbolchi, eng universal futbolchi. Men o'zim futbol o'ynagan davrimizda Kozuk biz uchun legenda edi. O'sha paxtakori kepi bo'lardi, Max Famin bir tushishardi. O'sha paytda men taniyman Kozuk. Unga unaqa futbolchi bo'lmaganman, ko'rmaganman. O'sha hatto o'zini tengdoshlari bo'lgan hozirgi katta futbolchilardan so'rasangiz ham Kozuk takasi yo'q deydi. Uni o'sha paytda qilgan ishlaridan kelib chiqib. No. Keyin terma jamoalar ko'payib, Kozuk ketma-ket jarohat oldi, xatolar qilishni boshladi, psixologik tushkunlik paydo bo'ldi, depressiyaga tushdi va mana hozir 30 ga chiqmasdan turib hech qatta yo'q. Yo'q, hech qatta. Qam bu murabbiy tortib ko'ryapti, bu murabbiy tortib ko'ryapti, lekin foydasi yo'q. U 25 yoshida to'xtatib bo'ldi futbol o'ynash. Men juda ham xavotir olganim, Muhammad Qodirni shu narsa ko'zga tashlangandek bo'ldi, Misr bilan o'yin. O'sha Muhammad Qodir qiladigan xato emas-da u. Yoki mana bu o'yin. Yoki urilmagan penalti, bular hammasi yig'ilib kelyapti. Bu nimaga? Mana bu yosh futbolchi, yosh organizmga bunaqa nagruzka berilmaydi. Paxtakorda bilsangiz, almashtirilmasdan o'ynadi Muhammad Qodir. Olimpiya terma jamoasida almashtirilmasdan o'ynadi. Ya'ni yana o'ynaganda ham qanotga o'tadi, markazga o'tadi, eng silovoy barbalaga chiqadi, to'p uchun kurashga chiqadi. Men uni sog'lig'idan xavotirdaman. Bu xatolar bekorga bo'lmaydi. Inson organizmi qachonki charchasa yo qayerdadir nimadir yaxshi ishlamasa, shunaqa ziboy berishi mumkin. Bu bo'ysunmaydi. Ha, sening e'tibor bering, hamma xatolar shunga qarab keladi. Masalan, Muhammad Qodir iqtidor, talant, bunga gap so'zi yo'q. Olimpiyada ham isbotlagan paxtakorga keban bir yilda yopib yubordi. Ikkalasi Azmiddinov ikkalasi markazga yopib yubordi. Hamma bo'ldi, nima bo'ladi degan. Men xohlardim bu yigitimiz sal dam olsin, sal unga dam kerak. Bu xato men Bobur Abduxoliqov bilgan bo'lsangiz, na tepmoqchi, tepishni uddaladi. Na darvozaga yaxshi turgandi, na tepadigan oyog'iga to'pni qulay to'xtatgandi. Bu yerda Muhammad Qodir qarashib yubordi, foul ishladi. O'shaning uchun men undan xavotirdaman. Penalti masalasida 100% bor penalti, bu hech qanaqa shak shubhasiz. Xavotirim shu Muhammad Qodir bilmadim biroz dam kerakmi yo murabbiylardan so'rash kerakmi. Uni ham Kozuk singari yo'qotib qo'ymaylik. U juda ham mana oxirgi 3 va 4 yillar olaylik. Muhammad Qodir deyarli jarohatini hisob qilmasa almashtirilmasdan o'ynadi. Unaqa ham bo'lmaydi yosh organizmga. I mana bu mavsumda qarang. O'zbekiston chempionati, Osiyo chempionati, Olimpiada kelyapti, yana Superligada o'ynayapti. Bu baribir katta nagruzka, buni ko'tara olmaydi juda ko'p futbolchilar. O'shaning uchun penalti masalasi. Buni ko'tarish uchun nima bo'lish kerak? Jismonan yaxshi tayyorlanish murabbiy kerak, vitaminizatsiya kerak, dietolog kerak, bu bilan shug'ullanadigan, sport psixologiyasi bilan shug'ullanadigan odam kerak, futbolni o'sha jismoniy holatni analiz qila oladigan yaxshi jismoniy tayyorgarlik murabbiyi kerak. Shunaqa, qisqasi, penalti masalasida ha. O'yin masalasida boyiga bitta fikringizga menda qarshi fikr bor edi. Ani fikrni aytdingiz-ku, agar noto'g'ri tushunmagan bo'lsam, Nasaf yomon undan keyin Nasaf yomon, men aytgan gapimni aytdim. Nasaf yomon o'ynab yutishni boshlayapti dedim. Men o'ylashim bo'yicha muxlislar buni to'g'ri qabul qilishi kerak. Bitta faktni aytaman, mana golgacha bo'lgan vaziyatda ko'p holatlarda mana Ro'ziqul Berdiyev bilan ham qarshida intervyu qilib keldim. Hozir meni fikrimga qarshiligingiz qani? Hozir shu uzoqdan olib kelyapman. Yo'lda aka kelyapti. O'shanda Ro'za aka aytdilar-da, aytdingizku, hech o'yini bor edi. O'yini ham yo'q endi hozir. Muxlislar ovunadigan deb shuni aytmoqchisiz. Ro'zaqulik bilan yil boshida gaplashdik-da, intervyu qildik, u intervyu YouTube kanalimizda bor, tomosha qilishingiz mumkin. O'shanda aytdilar-ki, men yutqizgan o'yinlarimdan ham ba'zida xursand bo'laman jamoamdan, chunki biz chiroyli o'ynaymiz. No. Lekin natija yo'qdi. Natija muhim. Hozirgi futbolda hozir hamma shunga qaraydigan bo'lib qoldi. Afsuski deb aytib o'tdilar va o'sha yerda men tushundimki, har qanday odamni futbol, bu ish-ku bu. Bu ham bir fan deyi narsa. Ishga munosabati o'zgarib boraveradi, ya'ni tajriba orttirib.
Menimcha Ro'ziqul aka yil boshida o'sha tendensiyadan voz kechdilar. Bu birinchi marta emas safni bunaqa o'ynab yutayotgani. Bu birinchi marta emas bu. Shu mana bitta Paxtakor bilan Superkubokdagi oxirgi 20 daqiqa bu endi noilojlikdan bosib oldinga o'tirgan davr edi. O'shuni hisobga olmasa boshqa birorta katta o'yinda men Nasafni eslamayman. Lekin men o'ylayman bu to'g'ri yurish bo'ldi Nasaf uchun. Nimaga? O'sha kuni Nasaf jamoasida juda katta yo'qotishlar bor edi tarkibda. Yangi kelgan futbolchilar hali futonusda emas edi. Iflis siz aytasiz, har doim Nasaf davralarni, ya'ni mavsumni boshini, davrani boshini yomon boshlaydi, har doim og'ir boshlaydi. Haqiqatan ham men fikringizga qo'shilaman. Bu yerda oddiy misol, mana Paxtakor bilan Nasaf 2-chi bo'lim 50-chi daqiqa ketyapti. Penaltiga qadar, penaltimiz eslaman necha daqiqadaligini. Nasaf ikkita bilan oldinga yurmadi. Ya'ni ikkita qanot futbolchisini chiqarmadi oldinga. Pressingni ham agressiv qilmadi. Kutdi, xatogacha kutdi. Avvallari mana Ro'ziqul aka o'sha intervyuda aytadilar-da, avval masalan ba'zida shunaqa vaziyat bo'lib qoladi, ya'ni keskin bo'lib qoladi o'rtada. O'shanda men o'zim aytaman, bo'l qo'rqmasdan chiqinglar oldinga. Nima bo'lsa bo'ldi, chiqib o'ynanglar deb aytaman men o'zim. Men masalan shuning uchun ham jamoam yutqsa ba'zi o'yinlarda xafa bo'lmayman. Lekin futbol natijaga qarab ketyapti degandilar. O'sha kuni Ro'ziqul aka chiqinglar bo'ldi o'ynanglar demadi. O'tir dedi, kut dedi xatoni. Va xatoni Paxtakor qildi. Va Paxtakor xato qilgandan keyin Nasaf bila turib, riskga borib, tavakkal qilmay orqaga qaytdi. So'nggi 6-7 daqiqada oldinga o'tdi. Nimaga? To'pni ushlab bosimni o'tkazishiga yo'l qo'ymasligi uchun. O'ylayman, mana yana bitta narsa o'qib bermoqchi edim aka. Qarang. Pavlichenko, Abdullayev, Hamraliyev, Alijonov, Ibragimov, Hamdamov, Atxamzoda, Sobirxo'jayev, Jo'raqo'ziyev, Muhammadjonov, Abdumajidov. Bu Paxtakor tarkibi. Ne'matov, G'olib G'aybullayev, Mazgavoy, Abdurahmatov, Siddiqov, Abduxoliqov, Chalovich, Golbin, Nasrullayev, Jigauri, Oybek Bozorov. Avvallari Paxtakor jamoasi bilan Nasaf o'rtasidagi bahsda mana shunaqa bo'lardi. Nasaf yaxshiroq o'ynagandek ko'rinaverardi hammaga, Nasafga nohaqlik qilingandek ko'raverardi, lekin Paxtakor klass evaziga yutib ketib qolardi. Ko'pincha bitta zarba, bitta standart, Cheranni qattandir bosh chiqib qolgani bitta narsa bilan yutib ketardi va mana bugungi kunga kelib klass borasida Nasaf superligidagi eng kuchli jamoaga aylanyapti. Mana Paxtakorning tarkibini o'qib berdimmi? Va bu yerda ro'parasidagi Nasafni tarkibini o'qib berdim. Bu gapni men qachondir aytaman deb o'ylamagandim. Kecha Paxtakorga tajriba bilan klass yetmay qoldi Nasaf bilan o'yindi. Zo'r o'ynadi, bosdi, yaxshiroq ko'rindi. No, klass va timing borasida Nasaf yaxshiroq edi. Ya'ni timing degani ma'lum vaqtda qo'shib, ma'lum vaqtda, ya'ni kuchini to'g'ri tejash masalasidir. Nasaf aqlliroq bo'ldi Paxtakor bilan o'yindi va haqli ravishda g'alaba qozondi. Penalti masalasida ham Paxtakorga mana qachon Paxtakor qo'shdi? Oxirgi 10 daqiqa, 5 daqiqa deymiz, emas, Cheran tushgandan keyin. Yo'q, qaytangi Cheran umuman o'yinga hech narsa qo'sha olmadi. Vot imini Cheran tushgandan keyin Nasafni bitta markaziy himoyachi ertalabdan kechgacha shu bilan yurdi. Mana Toshkentgacha ham olib kelib qo'ydi. Toshkent uyiga joylab qaytdi orqaga. Shu darajada pesan apek o'ynadi. Aytmoqchi bo'lganim, Berdiyevni mana bu hozirgi o'yin sxemasi emas, o'yin sxema o'sha, strategiya o'zgargan. Ya'ni qarash o'zgargan futbolga Nasafni. Va bu aytib o'tganingizdek, tablodagi natija kishining ko'zini xursand qilishi mumkin, no natija uchun o'yindan voz kechayotganini men normal qabul qilaman. Endi buni biz qabul qilishimiz shart emas, muxlislar qabul qilish kerak. Albatta, muxlislar. Chunki ular ularning jamoasida biz o'sha 14 ta jamoa bo'lsa, 14 ta jamoaga bir xil qaraymiz. Faqat Nasafdagi o'zgarish haqida fikr bildirildi va muxlislarni o'yinga e'tibor, masalan, Nasaf bu mavsum birorta katta jamoa bilan o'ynaganda stadion to'ldirmadi. Nega? Muxlislar men taxminim bo'yicha endi xulosam deylik, balki noto'g'ri bo'lishi mumkin. O'z o'ylang, chempionlikka hozir zo'r imkoniyat bo'lyapti. Yetakchi turnir jadvalida boshqalar tinmay ochko yo'qotyapti. Nasafda ham bor, lekin kam. Eng kam ochko yo'qotayotgan menimcha qarab chiqish kerak Nasaf. O'zaro kuchlilar bilan o'yinda ham eng ko'p yutayotgan Nasaf. Shu nuqtai nazardan kelib chiqib, qaytanga Nasaf muxlislari bosish kerak. Jamoa haligi ura emas, o'zi muxlislik qilib, o'zi mazza qilish kerak-da. Bunaqa vaziyatda. Men o'ylamoqchi emasman haligi g'alaba bir narsa. Yo'q, u futboldan lazzat olish kerak, muxlislar tushish kerak. Tushmayapti-yu. Sababi Nasaf shuncha yil o'rgatib qo'ygan ularga chiroyli futbolni, haligi futboldan bir bahra olishi, hozir bahra ola olmayapti ayrimlar. Aytdimi, matbuot anjumanidan ham so'rashdi buni. Ochiqchasiga g'alabadan keyin. Balki shuning uchun kirmayotgandir, yana bilmadim. Balki boshqa sabab bordir. Xo'p, mana strategiyani ehtiyotkorlikka o'zgartirgani, ochkoga o'ynayotgani va Nasafni o'yinni quritayotganini ko'ryapmiz-da. Men bunaqasini ko'rmagandim. Mana bu yil Nasaf o'yinni quritayapti. Ma'lum vaqtlar bo'lyapti.
10 daqiqa, 5 daqiqa, 10 daqiqa, 5 daqiqa raqib qo'shganda o'yinni tushirib, pasaytirib, o'zgarishni qilib, suv ichib olib, yotib, outni to'xtatib, o'yinni quritayapti. Ya'ni Nasaf ayyorroq, aqlliroq va qaysidir ma'noda tajribaliroq bo'lganday tuyulyapti. No. Sizning fikringiz. Masalan, men bu narsani normal qabul qilaman va hatto hozirgi holat uchun mana bunaqangi, ya'ni qo'pol o'xshatish ancha aytmay qo'ya qolganim yaxshi. Ani ko'ringan-ko'ringanni oyog'iga chalg'i bilan urayotgan mavsumda, menimcha bu to'g'ri qaror, manzil sari yaqinlashayotgan jamoaga. Iplus kubokdan chiqib ketgan xalqaro maydoni naqd kelasi mavsumda. Men buni qo'llayman. No, sizning fikringiz bu masalada. Mutaxassis sifatida. Sizning fikringiz, bu xolis subyektiv fikringiz. Agar xolis fikrimni bildiradigan bo'lsam, masalan, futbol muxlisi bo'lsam, avvalgina saf yaxshi. Noxolis fikringiz qanaqa? Yo, noxolis fikrim bo'lmaydi. Jurnalist sifatida aytadigan bo'lsam, Nasaf uchun hozirgi holat ayni muddao. Avvalgi Nasaf muxlislar uchun, hamma uchun edi. Hozirgi Nasaf o'zi uchun. Yana bir savol bersam, aynan shu mavzuda. Albatta. Ikkita stulda o'tiribsiz hozir. Yo, ikkita stul. Bu to'g'ri. Ha, hola, bitta stul olib tashlaymiz hozir. Qarang, mana sizga qaysi biri ko'proq yoqadi? Bekzod Isayevga. Aytdim-ku. Men muxlis bo'lsam, avvalgi Nasaf. Hozirgi futbol o'zi umuman bitta Nasafniki emas. Hozirgi futbol menga deyarli yoqmayapti. Ayniqsa Superligani o'yinlar. Mazza qilmayapman. Shunaqa vaqt cho'zishlar ko'p. Shunaqa o'yinni sekinlashtiriladigan holatlar ko'p. Ya'ni ustov kechyapti borgansan. Ha, biz chempionat arab bilan chempionatni solishtirsa, hozir biz o'tib ketyapmiz, ancha o'tib ketyapmiz. Yetib oldik emas, o'tib ketyapmiz. Masalan, yutqizayotgan jamoani harakatlarini ko'rsam, nimaga bu harakat yugurmayapti? Bir xilda bo'ladi-yu. Orada Angliyani o'sha Superkubogini ko'rdim. U yoqdagi temp bor-u. Qaytkim kelmadi. O'shaning uchun boshda ozgina naq qildimda, yo Superliga yaxshi. Buni ko'rsam Superligani ko'ra olmay qolaman deyman-da. O'shaning uchun aytaman, bitta narsa o'yinda emas. Hozirgi O'zbekiston chempionatining o'yinlari menga muxlis sifatida bir mazza qiladigan narsa bermaydi. Nasaf, Nasaf mana shunaqa o'ynab, yakunda chempion bo'lsa, bu zo'r futbol o'ynab chempion bo'lgandek tatiydimi yo baribir nimadir kemtik bo'lib qoladimi? Muxlisiga farqi yo'q, chempion bo'lsa bo'ldi. Sizga? Menga nima qiziq? Mutaxassis sifatida siz bunaqa chempionlikni bunaqa chempionlikdan balandroq hisoblaysizmi yoki yo'q? Ya'ni mana bu Nasaf. Endi baribir unda narigi chiroyli futbol bilan kuchi yetmadi. Chempion bo'lgan. Demak, baribir yetmadi. Demak, baribir pragmatika kerak bo'ldi. Hozirgi futbolda shu narsa urfga aylandi. Bu bitta o'zimiz futbolda emas, chet futbollarda ham juda ko'p. Faqat ularda nisbatan masalan pragmatik futbol bo'lgani bilan temp yuqorida, temp bor. Tezlik. Bizda ha. Temp tezlik deyarli yo'q. Xotirjam o'ynayapti Lokomotivlar. Masalan, bitta to'p farqi bo'ladimi, boshqami? Yo'q, maqsad yo'q. Haligi, men 4 ta muxlis kelibdi. Mayli, ularni 8 ta qilaylik deyish yo'qdi. Ularni ko'paytiraylik, ozgina bir nimadir qo'shaylik. Sal jonlanishdi. Jonlanadigan albattaki muxlis kelmaydi bunga. O'shaning uchun aytyapman, bizning chempionatda hozir raqobat turnir jadvalida chiroyli ko'rinyapti. Futbolimizni qarasa unaqa chiroy yo'q. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BNB, Zamin qurilish, Epa, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa, Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3 ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Tamom, keyingi o'yinga o'tamiz.
Va yana bitta narsa Paxtakor haqida qisqacha fikrim. Shatskiy ikkinchi davraga yaxshi tayyorlay olmabdi va yangi futbolchilar hali yaxshi kirishib keta olmagan. Vaqt kerak deyiladi, lekin o'zi 10 nechta o'yin qoldi aka? 12 ta o'yin qoldi. Ha, bu kech bo'ladi. Kech bo'ladi. Chunki Paxtakor birinchi davrani oxirida ancha qo'shib-qo'shib kelayotgandi va ikkinchi davraga biz o'sha transferlardan qilgan ishlardan ko'ra eng zo'ri Paxtakor ekan, baribir zo'r yurish qildi deb aytib o'tgandik-ku. Ana shu yurish hozir ko'rinmayapti. Chunki kechagi o'yinda bitta Hoji Akbar Alijonov ko'rindi. U ham jarohatdan qaytdi. Shu, jarohatda ham jarohat, uni ko'rgan odam boshqalar jarohat olgan deb o'yladi. U zo'r o'ynab ketdi. Ana yerga qarab bo'lsa ham shu aldab ketyapti, ikkitasini zarba bergan ham Hoji Akbar Alijonov, uzatma bergan ham Hoji Akbar Alijonov, himoyaga qaytarib turib yana hujumga o'tayotgan ham Hoji Akbar Alijonov. 11 ta Hoji Akbar Alijonov yo'q, bitta Hoji Akbar Alijonov bor, qolganlar unga yordam berish kerak. Qolganlar buni fonida yo'q bo'lib qolyapti. Bu Hoji Akbar Alijonov bo'lmaganda Paxtakor hali bitta teng jamoat sifatida ko'rinayotgan. Qaytgani uchun Hoji Akbar bitta bilan. Nasafda nechta Hoji Akbar Alijonov bor? Nasafda yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Endi hozirgi kunda bitta nima bor? Abduvohid Ne'matov o'tdi yuqori kayfiyatdaligi Nasafga juda katta foyda beryapti. Aynan Abduvohid Ne'matov Nasafga ta'sir o'tkazyapti. Penalti tepishidami, orqada turib, o'zining seyflari bilanmi, boshqami? Menimcha o'tkazib ham Eron ketqizardi. Ha. Bitta penalti. Bitta tepda Eron ketqizardi o'tkir. Ya, Nasafda hozir Abduvohid. Malika hamma narsa beradigan Abduvohidda ko'rinadi. Malika 3 ta sanayolar ekanmi? Hoji Akbar Alijonov darajasidagi futbolchi Nasafda bu Abduvohid Ne'matov so'zsiz. Bu Sherzod Nasrullayev va Akmal Mazgavoy. Akmal Mazgavoy bo'lishi mumkin, lekin Sherzod emas. Sherzod bu mavsum hali Nasafda avvalgi yillardagi Sherzodligini ko'rsatgani yo'q. Avval qaytdan o'tgan yilgi Sherzod ancha kuchli edi. Albatta, endi bu yil hujumga chiqarmayapti-ku berdi. Yo, endi chiqarmasa hamdi. Yo, bu yerda boshqa endi siz hozir endi mana vazifasiga qarab aytyapkansiz, ko'rinmayapti yo'li. Endi hujumkor futbol bo'lganda ko'rinishi mumkin. Yo'q, lekin baribir bitta narsada, hali strategiya bu narsa deymiz-ku, lekin himoyani qanotida-ku. Qanotdagi futbolchi baribir oldinga o'tadi. O'sha o'tganda ham ko'rinmayapti-da unaqa. Avvallari har o'tganida yo o'zi zarba berib qo'yardi. Mayli qish ketsa ham. Lekin yo uzatib qo'yardi. Kontr savol bor va Nasafning eng zaif nuqtasi uni qanoti bo'lar. Chunki juda ko'p oldinga chiqib ketib qolardi va orqasini tashab ketardi. Bo'sh zona bo'lardi. Murabbiylari juda ko'p urushardi uni, juda nimadan avanturaga kirib chopib ketishin. O'shani balansini kamaytirgan. Bir paytlar mana shu hozirgi gapingizga Braziliyani to'g'ri yil oldimmi? Terma jamoasi ismi chiqib oldi. Marseloni tarkibga chaqirmagan. Nimaga desa, hujumga zo'r, yorqaga qaytadi. U orqaga o'tib, oldinga o'tib ketganda uni pozitsiyasi bo'shab qolganda ko'p gollar bo'lyapti. O'shaning uchun chaqirmadi. Aynan Sher hozir o'zini modernizatsiya qilib, oldinga kamroq o'tyapti, lekin hozir ham foydali ish koeffitsienti bo'yicha agar ko'rsangiz, Sher eng zo'ri Nasafda hozir ham. Hozir ham. Balki. Shunchaki oldinga Sher deganda hammaning xayoliga Oybek bilan dvoyka o'ynab turib, chop kirib ketadigan bola eski keladi-da. Men bitta Osiyo Chempionatiga saralash o'yinimidi yoki o'tish o'yinidami? 36-7 yugurgandi narga tomonga qarab tezligini. 36-7 yugurgan tezlik. No, lekin eng ko'p xatoni, ya'ni pozitsion xatoni Sher qilardi oldinga chiqib ketgani uchun, orqaga ulgurmagani uchun. I plus bu yerda bilasiz, Nasaf bir necha mavsum yaxshi tayanch himoyasi ola olmadi, Markoda pasayish kuzatildi, zaxiraga o'tirib qoldi, zayan zonasi bo'sh bo'ldi. O'sha payt Nasaf ko'p yutqizdi uni qanotidan. No, hozirgi Sherzod oldingisiga nisbatan ancha aqlliroq, xuddi klubi singari ancha ayyorroq. O'shaning uchun men Sherni aytgan bo'lardim. O'sha klassda. Mana hozir yana o'lchovim bo'yicha balki qo'shilmasiz. Bitta narsada o'tmaydi deyapsiz. O'tsa xato qilar deyapsiz. Lekin o'tmasa hujum qilmaydi-ku jamoa, to'g'rimi? Yopiq. Masalan, bitta o'sha penalti bo'ldi. Penalti ham Nasaf olib kelmadi. U Bobur o'zi yiqilishga tayyor edi. To'pni to'xtatayotganda e'tibor berdingiz, muvozanatni yo'qotayotgandi. Xamralev qo'li bilan ozgina tortganda bo'ldi, u penaltiga olib keldi. O'sha vaziyatdan boshqa golli moment bo'ldimi? Agar Durang bo'lganda, o'sha kuni Paxtakor qahramon bo'lardi. Durang bo'lganda Paxtakor qahramon bo'lardi. Ikkala o'yinda ham yuta olmadi. Kuchsizlangan holatdagi Paxtakorni kuchaygan Nasaf yuta olmadi deb. Toshkentdagi birinchi turdagi Durang esizdami? Nasaf qancha tanqid qilingan? Matbuot anjumanida, undan keyingi masalan biz
podkastlarimizda, boshqada bu o'sha narsaning davomi bo'lardi. Baxtiga Bobur Abduxoliqov yiqilayotgan joyda Hamraliyev tegdi, penalti bo'ldi. Sher masalasi yana bitta narsa aytib o'tib ketdik. Sezgan bo'lsangiz, Nasrullayev 2 yo 3 o'yinda markaziy himoyachi ham bo'lib o'ynadi. 3 markaziy himoyachi o'ynaganda Nasaf 3 markaziy himoyachi bo'lib ham o'ynadi Sherzod Nasrullayev. Va sekin-sekin bunga o'qinyapti. Sher hozir qanotda turgani bilan yoki G'olib G'aybullayev yoki boshqa bir Alibek Davronov dirik jarohatdan qaytsa, oldingi o'tgan paytda Sherni vazifalari o'zgaryapti-da, ko'proq markazga qaytibroq turib 4-chi himoyachi bo'lyapti. Ya'ni 4-tada o'ynaganda 3-chi himoyachi bo'lyapti. Umuman olganda Sher universallashyapti deyman. Hujumga chiqishi kamaygandir, oldingidek chopmayotgandir tezligida. Nu murabbiy uchun ko'proq foyda keltiradigan futbolchiga aylanyapti deb o'ylayman. Xo'p, Nasaf mavzusida ham juda ko'p to'xtaldik. Keyingi o'yinga o'tamiz. Bitta savol beray. Paxtakor mana shu mag'lubiyatdan keyin chempionlik poygasida imkoniyatlarini kamaytirdimi yoki hech narsa yutqazmadimi? Yo, baribir kamaytirdi. Qanchalik? Katta, kichkina, o'rtacha? Katta baribir. Katta kamaytirdi. Bundan chunki 2-chi davrada. Birinchi davra bo'lganda boshqa, hali o'yinlar bor, hali 2-chi davra bor. Hozir 2-chi davraning 2 ta o'yini o'tdi. Ikkita o'yini bu degani 11 o'yin. 11 o'yinda Nasaf ham qoqiladi deyilishi mumkin, lekin boshqalar qoqilmaydi degan hech qaysi jamoaga kafolat yo'qda. Navbahor ham qoqiladi baribir. Paxtakor ham, Neftchi ham, Nasaf ham. OKMK-chi? OKMK-ga farqi yo'q hozir. OKMK chempion. Oxirida chempion bo'lsa zo'rda, ular maza qiladi. Chempion bo'lmasa ham hech qanaqa kayfiyat tushmaydi. Eng zo'r jamoa OKMK bu mavsum. Yo'qotadigan narsasi. Ha, chunki hamma chempion bo'lamiz, Paxtakor kursidanda ura-ura qilyapti. OKMK sekin oradan o'tib ketyapti. Ana Polat Alindar deb bitta gap bor-ku. Men dedi, men hamma narsasi bor, lekin yo'qotadigan narsasi yo'q odamman dedi. OKMK shunaqa, hamma narsa bor, pul bor, yaxshi sharoit bor, stadion bor, futbolchilar bor, lekin yo'qotadigan narsasi yo'q. Chempion bo'lsa ham bir olam, bo'lmasa ham bir olam. Kubokda finalga borsa ham bir olam, guruhda qolib ketsa ham bir olam. Hech narsa o'zgarmaydi. Bir olam deganingizda keyingi o'yinni boshlab berasiz. Sodiyona Metallurg 2-2. Birinchi navbatda Ivan Boshkovich jamoasi Navbahorni yutishga katta chiranib yuborgani sezilib qoldi kubok o'yinida. Ya'ni Navbahor o'zini maksimumida o'ynadi o'sha kuni. Men xafa bo'lmasin Jizzaxlik muxlislar. Navbahor maksimumida o'ynagan bo'lsa, Sug'diyona maksimumdan ham o'tkazib harakat qildi o'sha uruvingda o'ynash uchun. Ya'ni tenglashib Navbahor bilan bitta ritmda o'yin ko'rsatish uchun shunaqa katta kuch sarfladiki, hatto o'yin tugagandan keyin Metallurg bosh murabbiy Kolosovskiyni fikridan iqtibos keltiraman. Raqib juda ham kuchli jamoa, lekin ular o'tgan o'yinda juda qattiq charchab qolishdi. Bugun bizga ham sezildi bu. Raqib murabbiyini fikri bu. Endi bosh kuch nima deganini tasavvur qilavering. Raqib murabbiy aytadi, bular charchab qopti Navbahor bilan o'ynabdi. Shunchalik charchatki, ya'ni men o'ylayman, o'sha kubok o'yinida Boshkovich 3 o'yinda energiyasini tikib yubordi menimcha. Bu charchoq hali narigi o'yinga ham o'tadi. Yana bitta Sug'diyonaning keyingi o'yini Paxtakor bilan. Bu o'sha Paxtakor bilan o'yinda ham seziladi. Ya'ni Navbahor o'sha kungi vajohati, bosimi, tempida birga bir xil o'ynayman deb turib, bir play-off dedi. Play-offda qolib ketishni xohlamadi. Ular o'yladiki, Navbahor zakrity futbol o'ynaydi bo'ylab qoldi kubokda. Shunaqa tayyorlanib tushdi, qarasa ochiq futbol bo'ldi. Sug'diyona ham bitta bosib ko'rdi, kuchi yetmay qoldi. O'sha charchoq sezildi Metallurg bilan. Va keyingi o'yinda Paxtakor bilan o'ynaydi-yu. Hozir fikrim chalg'ib ketib qoldi. Boshqa narsani bilan misol qilib ko'rsatmoqchi edim. Mayli, muhim emas. Sug'diyonada anaqa bor. Zaxira kuchi bor. Faqat ozgina vaqt kerak tiklanib olish uchun. Ozgina vaqt kerak bo'ladi. Metallurgda Kolosovskiy anaqani olib keldi. Nima desam ekan, ishonch olib keldi o'zi bilan. Jamoa juda unaqa o'zgarib ketmadi, jay unaqa bir yangi futbolchini ham olib kelmadi. Kolosovskiyni o'sha qanaqadir ishonchi o'tganday. Men 100% ayta olaman, 100% demay, 99.9% Metallurg qoladi chunki 100%. Ha, bu shuni ishonchini ko'rdim. O'sha biroz muddat murabbiy yordamchisi ishlab yurdi demay Metallurgda. Shu men ham tavsiya qilaman sizga matbuotchi anjumanlarni eshitishni. Mazada buni bittasini aytib beray. Metallurg jamoasi yordamchi murabbiy, asosiy murabbiy ketgan, qaysidir o'yin bo'ldi, Surxon bilan o'ynadi. Bir kishi ko'p bo'lib, oxirida urdirib yutqizib qo'ydi Surxonga. Chiqib, endi gapira olmayapti. Endi bolalar harakat qildi, endi o'xshab ura olmayapmiz, ego, ura olmayapmiz, harakat qilamiz, ura olmayapmiz, mana qilib bo'yapti, unaqa bo'yapti, deyapti-da, ya'ni Kolosovskiy kelyapti.
birinchi o'yin omadsiz chiqdi uni ham. Nu aytyaptiki, chiroyli tushuntirib ber. Mana shu joyda ishlashimiz kerak, bunaqa qilishimiz kerak. Va haqiqatan ham Metallurg o'syapti. Nima uchun Metallurg Sug'diyonani yengdi? Chunki Kolosovskiy bilgan, u qattiq charchaganini va o'yinni ko'rgan muxlisi bo'lsa biladi, atayin Metallurg o'yinni barbaga ko'chirdi, ya'ni yakka kurashlarga ko'chirib yubordi o'yinni. Ya'ni mayda pas qilib Sug'diyonani mana bu kuchli tomonini ko'rishni xohlamadi. Kurashga, barbaga, standartlarga urg'u berdi va charchatib baribir oxirida halqib ketdi o'zi maqsadiga yetishib. Sug'diyona o'sha Navbahor bilan o'yinda bo'yidan baland sakragani o'ziga pand berib qo'ydi. O'ziga pand berdi. Bu seziladi, hali Paxtakor bilan o'yinda ham seziladi. Shunaqa. Xo'p, bo'yingi ko'p gapira olmadim, chunki keyingisini siz batafsil olib borasiz o'zingiz. Xo'p, keyingi o'yin zo'r o'yin ekan. Yaxshi. Bunyodkor o'z uyida Andijonni qabul qildi va 2-0 hisobida g'alaba qozondi. Andijon oxirgi paytlar ko'p PR kampaniyalari ostida qolib ketib qoldi. Andijonliklar keldi. Ko'p nimalar Andijonga ta'sir qilib ketdi va murabbiyni bitta gapi birinchi davrani boshida aytgani, turinchi jadval yuqorisiga chiqib qolgandi, o'sha paytda aytgandi. Biz chempion bo'lishimiz uchun zaxiramiz, imkoniyatimiz, kuchimiz, hamma narsa yetish kerak. Lekin bu narsa bo'lishi qiyin. Hali bizga pand beradigan pallalar hali oldinda degan. Ana shu pallalar qaysi tur ma'noda kelyotgandek, chunki Bunyodkor bilan o'yinda o'xshamadi. O'xshamadi. Muxlislar gap bo'lishi mumkin emas, muxlislar harakat qilyapti, eng zo'ri bo'lishga, jamoani ham shunaqa bo'lishini xohlayapti, lekin baribir resurs kam bo'lgandan keyin qiyinda bu. Bu nasaf katta resurslar, Navbahor, Neftchi birinchi davrda deb olmadi-yu. Masalan, hali katta resurslar bilan yaqqol ustunlik qilishni boshqa Andijonni qiyin bo'lyapti. Muxlislar oldida qaysi turmani futbolchilar ham qisman uyalib qolayotgandek, chunki baribir Andijon statistikasi bor ekanda Bunyodkor bilan Toshkentda yuta olmagan. Yana yuta olmadi. Vaholanki, birinchi davrada 5-1 mi bo'lib o'tdi? Andijon Bunyodkorni sochib tashlagan. 5-1 qilib yuborgan. Ha. Keyin. Keyin o'z nomi bilan. Qisqasi, Andijon jamoasini istagan kulib mazza qilib dam olgunlarcha men davom etib turib, kameramanga olib turasiz deb. Andijon jamoasiga men mavsum boshidan beri aytaman-u, kontratakada, jismoniy holatda, standart vaziyatda, bir chiziqli himoyada, ikkinchidan uchinchi zonaga o'tayotgandagi tezkor harakatlarda Andijon o'syapti-da. Lekin bestiki Andijonda bitta narsa o'zgarishsiz qolyapti. O'sha Kumikovni Andijoni, keyinchalik Xamikovni Andijoni va bugungi Andijonda bitta hech o'zgarmayotgan narsa bor. Nima? Taxmin qil, o'yinidagi bir narsa. Hech o'zgarmayapti. Shu mana shu narsa juda ko'p joyda pand beryapti. Hech ham o'zgarmayapti. Bu jamoani pozitsion hujum qilishni bilmasligi. Ya'ni masalan raqib chiqib o'rganmagan. Ha, mana gap nimada? Chunki menimcha Andijon mashg'ulotlarda ham pozitsion hujumlarni hali sinovdan o'tkazmasa kerak. Uslub masalan jamoalar bor, standartlarga tayanadi. Standartlar bilan shug'ullanadi. Asosan futbolchilarni ham 3-tami tayyorlab qo'yadi. Bittasi zaxirada bo'lsa, ikkinchisi bo'lsa, uchinchisi Andijonda ham xuddi shu narsa. Burchakdan yoki yon chiziqlardan uzatmalarga, boshqalarga xuddi shu narsalar bo'yicha Andijon menimcha shug'ullansa kerak. Bir tomonda ularni ham tushunsa bo'ladi, chunki boshqacha o'ynaydigan bo'ladigan bo'lsa qiyin. Chunki unaqa qilish uchun yana boshqatdan tuzib chiqish kerak jamoani. Albatta. Nargis standartlarni unutish kerak. Pas, masalan jamoaviy o'yin, haligi murakkab vaziyatga tushib ketadigan bo'lsa, oldinga tep forib yugurish emas, yonidagi futbolchilarni izlab topib, to'pni o'zida ushlab tura oladigan va ana shu uslubga mos tushadigan futbolchi ham kerak-da. Shuning uchun bu narsa qiyin-da. Andijon menimcha o'zgarish qiyin. Kamida bu mavsum. Yo'q, gap o'zgarishda emas, bestiga. Gap bu yerda nimada ketyapti? Andijonni kim qanaqa qabul qilishida ketyapti? Ya'ni Andijonni doim masalan o'sha Pro Ligada endi chiqqan paytida o'sha bo'yi baland 4-ta 3-ta serb futbolchilar Shahboz Erkinov, Suhrob Berdiyev bir og'ir futbol o'ynagan jamoa sifatida qabul qilardi-da hamma. Va hamma uni yutishimiz shart degan fikrda bo'lardi, ya'ni underdog edi chempionatda. Shu sababli hamma ustiga bostirib borardi, yutishimiz kerak deb. Hozir Andijon hammani uncha-muncha jamoani yutib tashlagandan keyin raqiblar ham qo'rqib qoldi, hech kim bormayapti oldiga. Mana oddiy misol Paxtakor bilan o'yinni eslaylik. Paxtakor nimaning evaziga yutib ketdi? Andijon tezkor gol o'tkazgan vaziyatida, birinchi bo'lib gol o'tkazgan vaziyatida, men hozir eslashga harakat qilib ko'raman.
juda katta ehtimol bilan, juda katta foiz bilan o'yinni olib chiqolmaydi birinchi gol o'tkazganda. Chunki raqib gol urib olgandan keyin, biz boya siz aytgan gapingiz, Superligada hamma shunga o'tib oldi. Bitta gol uradi, himoyaga yotadi, xato qilmaydi. Hamma shunga o'tib oldi. Andijonni endi hech kim underdog sifatida qaramayapti. Bu ham chempionatda o'zini nomi bor, obro'si bor jamoa bo'ldi endi, ham muxlislari, ham o'yinidagi podyom sababli. Bunyodkor gol urgandan keyin Andijon nima qilayotganini bilmay qoldi. Ikkinchi gol urgandan keyin umuman xatolar ko'payib ketib qoldi. Ya'ni qaysi ma'noda? Jamoa pozitsion hujumga o'tishda qiynalyapti. Jamoa tarkibida playmaker yo'q, e'tibor bersangiz. Asosiy urug' qanotlarda. Shunaqa futbolchi kerak-da. Ha, unaqa futbolchi oladigan bo'lsa, o'rtada pressing qiladigan boshqa futbolchini o'rnini ola olmaydi Hamikov. Ya'ni men nima demoqchiman? Bu Andijonni bir eng oxirgi qusuri shekilli o'yinidagi to'g'rilash kerak bo'lgan. Agar buni ham to'g'rilaydigan bo'lsa, bu haqiqiy qo'rqinchli mashina bo'ladi. Lekin buni to'g'rilaydigan bo'lsa, jamoa qarshi hujumlarda jazolanaveradi. Chunki futbolchi shunga moslashgan, bunga moslashish uchun futbolchi kerak. Ana shunaqa, masalan, playmaker, masalan, Nefchi Quvondiq Ro'ziyev nimaga oldi? Playmakerlikka yordam beradi, markazni to'ldiradi, to'pni ushlab turishi kerak. To'pni surib olib o'tadi. Quvondiq ham oldinga o'yladi. Yasha. Andijonga ham shunaqa futbolchi kerak bo'ladi. Unaqa kerak bo'ladigan bo'lsa, asosiy Galiulinni. Asosiy futbol, asosiy o'zini ustunligini qilib beradigan, standartligi tayanadigan qanaqadir. Masalan, Arveladze u nimadan tushib qolishi mumkin. Arveladze 40 minut o'ynaydi, maksimum aka. Lekin zo'r o'ynaydi. 40 minut. Kecha o'sha oxirgi o'yinda ham shunaqa zo'r paslanib beryapti. Mana yana boshqa narsa. Bu birinchi faktor. Ikkinchi faktor aytaymi nima? Andijon yarim finalga chiqdi, O'zbekiston Kubogi yarim finaliga va allaqachon futbolchilarga aytilgan bittadan mashina yoki katta pul mukofoti qo'yilgan chempionlikka, kubokka. Qizilqum bilan o'yindagi g'alabadan keyin buni Hamikov ham aytdi, men futbolchilarimni tanimadim maydonda. Ikkita vengerim tushgan, tushmaganini vaqti bilmadim ham 90 minut dedi. Bo'lmasa men aynan o'sha Bektemir bilan Farhod Sohib, Farhodni ikkalasini Superligadagi eng zo'r venger qanotdagi vengerlar deb hisoblayman. Men shu fikrimda qolaman o'sha kechagi o'yindan keyin ham. Murabbiy aytdiki, o'sha holat, o'sha g'alabadan keyin, chunki Andijonda aka bunaqa katta g'alabalardan keyin o'zini qanaqa tutish kerakligi borasida naqa yo'q. Immunitet yo'q. Masalan, Andijon taqqati Navbahor 3-0 yutishi mumkin, keyin ketma-ket nechta o'yin o'tkazishi mumkin, yoki Paxtakorni bitta yutishi mumkin, keyin 7 ta o'yin ochko olmasligi mumkin. Aynan o'sha g'alaba eyforiyasidan keyin bu yog'iga o'zini munosib tutib olish bo'yicha immunitet hali shakllanmagan katta g'alabalardan keyin. Qizilqumdagi o'yin katta g'alaba sifatida qabul qilindi va Toshkent kelganda buni Hamikov ham ta'kidladi. Jamoa o'ziga o'xshamadi. Men tanimadim futbolchilarni. Men gapiradigan hech narsam yo'q o'yin haqida. Hech qanaqasini muhokama qilmoqchi emasman. Raqibni tabriklayman dedi. Eng qizig'ini deymi? Bunyodkor Andijonni ikkinchi qavatda yengdi. Standart vaziyatda yengdi. Yakka kurashlarda yengdi, agressiyada yengdi. O'yin bermadi. O'yin bermadi, ya'ni o'zini uslubini o'ziga qarshi qo'yadi. Bu Andijonni juda valyajni qanaqadir o'zini bo'sh qo'yib harakat qilgani yoki yarim final effekti yoki o'tkazib yuborgan goldan keyin to'g'ri reaksiya bera olishini hali yo'lga qo'ymagani bilan bog'liq. Qisqasi shu. Murabbiyning qo'li bormi? Ko'rinyaptimi? Hamikovnimi? Yo'q, Bunyodkorda. Sal-pal bor. Lekin u matbuot anjumanini yomon qiladi lekin. U O'zbekistondagi eng zo'r matbuot anjumanini yondiradigan. Chor futbolni ko'rgan. Ha, men uni eshitib maza qilaman-da. Ana muxlislar, ana nima deydi? Jurnalistlar, hamkasblarimiz bitta savol berishuvdi. Men yutsam ham negativ savol beraverasan, bir yaxshi savol yo'qman deydi. Kim? Ilyos. Men yutdim-ku. Yutganda ham negativ savol berasizlarmi? Yo'q, yo'q deb u kirish qismi boshlandi, o'yin tugadi. Biz bilardik Andijon jamoasini qana xavfli jamoaligini. Andijon bu zo'r jamoa, bu biz bunga tayyorlangandik. Bu jamoani biz bilardik qana o'ynashini. Mana bu qismda unaqa fazalari bilan tushuntirib beryapti-da. Bilmadim, men yulduzli onlarda o'zim odam. Qaracha Rio'da yutib keldik-ku Hasanboy chiqib gapirdi-yu. Anaqa kecha. Xuddi shunaqa gapirdi, minbarda turgandi. Fransiyada, Parijda. Yo, kecha kelishdik-ku Toshkentga. Rioda dedingiz-da? Ha, Riodan, Parij, uzr, men boruzr, Parijdan kelganda. Bu o'zida emas siz qanaqadir. Ha, gapirmang. Bir kunda ikkita syomka bo'lsa shunaqa bo'ladi-da. Qisqasi, Ilyos aka haqiqatan ham Bunyodkorda nimandir o'zgartiryapti, lekin juda sekinlik bilan. Juda sekin. Bu bilmadim, agar qolgan jamoalar yomon o'ynab qolgan jamoalar yordam berib yormasa, yetmay qolishi mumkin. Xo'p, yetmay qolishi mumkin deganingizda keyingi o'yinga o'tamiz. Qarang, sizni navbatingiz kelib qoldi. O'zi faqat men gapiraman. Yo'q, o'zi orada eng oxirida gapirasiz, sizga shunga ko'p tuyulib qoladi. Olmaliqda Navbahor yana mag'lubiyatga uchradi. Navbahor uchun Olmaliq qo'rqinchli tushga aylanyapti. Kubokda yutdik-ku.
kubokda. Unda oldingi chempionatlarda-chi? Olmaligida demoqchisiz. Endi Qosimov timingda, balansda zo'rdi. Jamoalari zo'r. Tan olish kerak. Mana shu narsada zo'r. Jismoniy holat plus qo'shgan bu yil bu narsaga tartibli himoya va bu jismoniy holat. Okeyimki nafaqat Navbahor qo'ygan hamma jamoaga davlana qilin. Navbahor hozir kundagi eng yomon pozitsiyasi qaysi? Darvozabon so'zsiz. So'zsiz darvozabon. Men bitta narsa aytib o'tib ketdim. Men kecha tanqid qilganim ko'pchilikka yoqmabdi-da. Aynan shu darvozabonlar bir darvozabonmi yo darvozabon murabbiy deymizmi, garchi ismini oshkor qilishni istamagan B ismli shaxsdan olgan ma'lumotim asosida aytaman. Xo'p, birinchi gol. Endi Azam Ahmedov-ku, endi qirol endi. Qaytarib takrorlab bo'lmas xato bo'ldi. Bunichi bir. Ana assist qilmoqchi bo'lgan odam ham bunaqa past tashlab bera olmaydi jamoadoshiga. Mayli, u muhim emas. Men darvozabon haqida gapiryapman. Aslida muhim. O'sha vaziyatga e'tibor bering. Azam Ahmedov xato qildi-da. Necha sekund bo'ldi? Men sanadim. Yo, darvozabon chiqqanda ham yeta olmasdi. Yo, chiqqanda ham hech bo'lmasa masofani qisqartirgan bo'lardi. Hech bo'lmagan. Futbolchi urardi. Chunki u hujumchisi bor-ku. Bilmadim, men shunaqa anu ochiq varati, ochiq darvozaga, darvozalarga va unaqa birga-bir holatlarni yaxshi golga aylantira olar ekan. Bundan oldingilarda ham ko'rdik. Navbahor varatabona yaxshi deysiz-da. Ha, varatabona. O'sha epizodni men to'g'ri baholadim. Chiqqanda ham nimadir bo'ldi. To'g'ri baholat degani ura qolsin temiy qo'ya qolay deganda, to'g'rimi? Va uradi degan. Orchiqarib qilganim foydasi yo'q degan. Yaxshi, yaxshi. Men unaqa deb o'ylamayman. U yerda 4 soniya vaqt bor edi. Plus top sakrayotgan, sakrayotgan paytda Datsy topga moslashguncha 4 soniya ishlatdi. Top sakragani bilan balandga kelmayapkan dedi. Tushundingizmi? Qattan keldi. Yo, tushmadingiz. Top sakrab, balandga sakrab ketmagan. Azim Ahmedov shunaqa yengil tashlab berdi. Ha. U assistdan ham dubl assist. Men fikrim so'raydiz, men fikrim bildirib olay. Keyin qarshi fikr bo'lsa eshitamiz. Men darvozabon xatosi bo'layman. Eng zaif zona shu zona. Hozirgi kunda zona haqida gap ketyapti-ku. Bu hali boshlanishi. Men shuni ayta olaman. Hali O'tkir Yusupovga Namanganlik muxlisa telefon qilishadi. Uka qadringa yetmagan ekanmiz deb. Bu boshlanishi. Chunki orqada aniq biladi Sanjar Tursunov almashtiradigan variant yo'q. Eldor Suyunov umuman formada emas. Bir necha yil davomida o'ynamagan futbol. Bilmadim qancha vaqt o'ynamagan. Mana hozirgi kunda, yani qo'pol bo'lsa ham, masalan, aytgan gapim kulgili tuyulishi mumkin. Labanov qolganida qaytadan ko'proq foyda keltirgan bo'lardi darvozaga turib. Sanjar Tursunov eng yomoni hozir ortada 3-chi varianti yo'q, ya'ni uni o'rnini egallaydigan boshqa darvozabon yo'qligini bilib turib o'ynayapti. Sanjar Quvvatov. Quvvatov Tursunov dedimmi? Toshlimangi nimadir bo'lgan ekan. Qisqasi, Quvvatov eng zaif zonasi Navbahor. Darvoza qismi, eng darvoza o'sha eng kuchsiz zonasi shu. Va bu hali ko'p band berar. Himoyani ko'p amallasa bo'ladi. Jokic orqaga qaytarib, Ivanovichni tushirib, uni amallasa bo'ladi. Lekin Ivanovich ham ko'p xato qilyapti pozitsiyalarda. Yo, endi bular nima bilan bog'liq? Mana kecha Navbahor o'yin boshida ko'rgan bo'lsiz, 5 ta himoyachi bilan o'ynadi. So'nggi Samvel Babayan necha yil ishladi? 3 yil yarim yil ishladimi? 3 yarim yil ichida biror marotaba 3 ta markaziy himoyachi bilan o'ynamagan Navbahor. Men Samvel akaning bitta aloqalari bor, uslublari bor, taktikalari bor. Ha, o'sha strategiya hammasi bitta-ku. To'g'ri, 2 3 1. Ha, endi bunga o'tish o'zi emas-da, xatolar bo'lishi tabiiy markaziy himoyachilarda. Bu tabiiy, bu narsani qabul qilish kerak. Endi aynan bugungi emas-da, o'z umuman birinchi davrani o'zida ham Ivanovichda juda ko'p. Ivanovichni eng yulduzli onlari Osiyo Chempionlar Ligasida Al Hilollar bilan. Nechchiga gol urgani qatti edingiz? Ya, endi gol urgani boshqa. O'sha bitta golni o'zi yetadi odamlarga. 10 minut o'ynamay pulini olib ketyapti-yu, u tushib bitta o'yin olib berdi. Ha, endi o'chovlar har xilda baribir. Ha, eng zaif nuqtasi shu, eng kuchli nuqtasi hali ham yarim himoya. Eng zo'ri yarim himoya. Endi o'zbek futbolida klassika yarim himoya. Xo'p, menda bitta savol bor. O'sha kuni OKMK g'alabaga haqlimidi? Yutdi, haqlidi. O'yin tomonidanchi? O'yin tomonidan bitta yurish qildi. Bir-bir bo'ldi-yu. Shu ikkinchi oxirgi golni urgunicha Mirjalol aka Samvel Babayanning xatosini takrorladilar deb o'yladim. Orqaga qaytdi dedim. Orqaga qaytdi deb. O'sha Xayrul aka ham podkastda aytgandilar-yu. OKMK bilan Navbahor o'ynayapti, gol urdi, ustiga chiqib ketyapti. Ozginadan keyin darhol qaytyapti. O'sha ustiga chiqib ketganda yana 2-3 gol urib qo'shib olsa bo'ladi, lekin qo'shmasdan qaytyapti. Men murabbiyni qarori, murabbiy taktikasi futbolchi amal qilish kerak, qaytdi. Shu xato qildilar deb o'ylab turibman.
lekin u xila bo'lib chiqdi-da, bari xohlaymizmi yo'qmi? Chunki OKMKni kuchi bor ekan oxirida. Chaqirib turib uryapti. Ha, 2 marta qarshi hujumga chiqyapti Navbahor. Ikkalasida ham javob beryapti. Oxirisida 3-uchisida gol uryapti. Va hozir OKMK o'zini gollarini 80% ga yaqinini 70-inchi daqiqadan keyin urgan. Ya'ni bu jismoniy ustunlikda. Aynan o'sha Samuel Babayanda ana shunaqa xila bo'lmagan. Qarshi hujumni o'ylagandi, lekin qarshi hujumni hammasi ham xila bo'lmaydi-da. Mirjalol aka mana shu narsaga tayyor turgan ekan. Ya'ni Lushan biroz qo'pol bo'lsa ham aytaman, xomlik qildimi shunda Qosimov bilan emas, ancha xomlik qildi deysiz. Chunki nimagaki qo'shib berilgan daqiqalarda ko'ryapti OKMKga bitta yurish qildi, sal o'xshamadi. Ikkinchisi xavfli bo'lishi mumkin. Vaqt tugayapti, durang qildi, Navbahor charchadi. Chunki Jizzaxda katta kuch yo'qotgandan keyin bu o'yinda oxirisi Vabankka borish kerak emas. Durang, Barachko. Mana hozir mag'lubiyatga uchrayapti oxirida. Qo'shib berilgan daqiqagacha hujum qildi, o'xshamadi-yu. Bitta qarshi hujumlar OKMKni qo'rqitganda o'shanda sal o'ylash kerak edi. Bolli himoyani sal o'ylaydi deb. O'sha payt to'xtash kerak. Ya bitta turib yutib bu bitta turib yutgani yana aytaman. Xuddi boy qaysi o'yinga aytdim, bu birinchi davra emas, ikkinchi davra. Bo'ldi, har bir ochko muhim. Har biri mana yutqizgandan keyin yana turin jadvalda o'zgarishsiz qoldi. Qolganlar hozir yana qo'shib-qo'shib yana xavfli hududga yaqinlashadi. Yana hamma o'ylaydi. Navbahor shuncha kuchaygani bilan yana 8-9 ekanda deydi. Shuning uchun bu vaziyatda murabbiyning xatosi asosiy planga chiqadi, chunki baribir har qanday holatda mag'lubiyat murabbiyning bo'ynida bo'ladi. Va u avvalgi Jizzaxdagi yo'qotilgan katta o'zi OKMKni qarshi hujumga javob berayotganda Navbahor futbolchini ko'rdim, charchoq shundoq bilinib turdi. Shundagina qoldi xolos. Shundoq bilinib turdi-yu, nega qaytmayapti? Murabbiy qaytarish kerak unaqa vaziyatda. Oldindagi 3 ta futbolchi yangi tushgan, Jiyanovga yo'q, bu kimga? Himo Said Azamat Mirsaidovlarga ber bo'ldi, tamom. Chunki yoshroq, nisbatan kuchi bor. Qolgan futbolchilar yeta olmadi. 3 ta himoyachi qolib ketdi. OKMKni 4 ta futbolchisi kelyapti qarshi hujumda, golni uryapti. Qanotdan yengil olib o'tib ketdi. 2 marta o'sha joyi o'zdi, shu hujumda gol uryapti. Shuning uchun bu yerda baribir katta ayb murabbiyda. Chunki u to'g'ri taqsimlay olmadi baribir. Bu birinchi qo'ng'iroq yetib bormadi, gol uramiz deb o'yladi shekilli, bilmadim. Aha, men qo'shilaman. Bu yerda OKMKni g'alabasi haqli deb ayta olamiz. Uni Navbahorda bitta yaxshi, bitta yomon narsa ko'rdim. Yaxshi tomoni futbolchilar biroz yengilroq nafas olib o'ynayotgandek, ya'ni o'ziga yoqyapti futboldan, maza qilishyapti. Chunki murabbiy yangi, hozir qo'yib beradi. Balki, lekin ikkinchisini aytaymi yomon tomoni? Bu vaqtincha bo'lishi mumkin. Yo'q, bu aniq. Nimaga? Sababi odatda bunaqa vaziyatlarda, bunaqa holat hamma klubda uchraydi. Biz ko'p aytamiz-ku. Eng zo'r namuna Sulsher. Sulsher efekti. Haligacha eslab kelinadi. Men taxminim bo'yicha qanaqa bu? Lushan qo'yib beryapti, futbolchilarni ko'radi. U endi o'zini uslubini qo'llashga harakat qilib ko'radi. Bu hali Lushan qo'llayapti emas, bu Navbahor hozir o'zi maza qilib ochilib ketyapti. Yo'q, u Navbahorni futbolchilari nimalar qila olishini u ko'zi bilan ko'rib olyapti. Endi uslub qo'llashi mumkin. Taxminim shu. Adashmayotgan bo'lsam, Navbahorda silovoy, ya'ni jismoniy mashqlar boshlangan, jamoa futbolchilarining jismoniy holatidan norozi bo'lgan murabbiy kelgandan keyin, ya'ni funksional kasa deydi. Ko'p narsaga norozi bo'lgan, yuklamalarini oshirgan futbolchilar o'shaning uchun har endi bu yoqqa bir haftada bitta katta o'yin o'ynashi, ya'ni yarim finali, finali turibdi oldin. Agar chiqsa, kubokdagi katta o'yinda turibdi va og'ir mashg'ulotlarni qo'shib olib borish kerak. I plus zaxira o'rindig'i ham juda tor. Nikabaz Tabatadze bilan matbuot anjumanida aytib o'tdi. Ko'rishdik va uni bezovta qilayotganini aytdim. Men shuning uchun debku, hali beri maydonga qaytmaydi dedi. Nikabaze hozir ukol bilan o'ynayotgan ekan. Maydonga tushayotgan ekan, og'riqdi. Bizda boshqa hech kim yo'q tushirishga. Ya'ni transfer taqiqi. Yana bitta insight aytib ketay. Agar transfer taqiqi bo'lmaganda, Navbahor mana shu yozgi transfer oynasida Jose Luis Villanueva Urvin degan futbolchini olib kelmoqchi edi. Bunyodkorda o'ynagan, shu futbolchini olib kelmoqchi edi. Rasa harakat qilishdi PFL bilan. Murosa bo'lmadi. Agar bo'lganda, sizga savol. Men tushundim, bo'lganda baribir boshqacha bo'lar edi bu demoqchi. Yakun shu. PFL shu qaror to'g'ri bo'ldimi, yo'qmi? Aynan Navbahorga emas, klublarga qo'llangan qaror. Bu chempionlik poygasidagi balansni buzib yubordi deb hisoblayman. Ya'ni nasab qildi, baxtakor qildi. Navbahor bilan Neftchi qilmadi. Chunki mavsum o'rtasida mahalliy futbolchi band bo'ladi, yaxshisi. Yaxshi bo'lmagan futbolchi kontrakt bo'lib, yaxshi bo'lmagan futbolchi nima kerak bor. Men to'g'ri noto'g'ri deya olmayman, lekin shuni aniq aytaman, balansni buzib yubordi. Chunki Neftchi Karpni ketqizdi. Ikkita adashmaydigan bo'lsa, ikkita legionerga javob berdi Neftchi va unda yana ikkita legioner olish imkoniyati bor edi va plus
Farg'ona viloyati hokimi mayli oxirida tashlashib qo'yamiz, yana shans bor deb yana jamoaga e'tibor qaratgan paytida ikkita yaxshi legioner kerak edi. Neftchi ham olishga tayyor edi, variant qarayotgandi. Mana Neftchi bilan Navbahorasi harakat qilgan sababi shu. Ularda pul bor edi, ularda imkoniyat bor edi, ularda variant bor edi. No, mana shu narsa Vodiy jamoalarining imkoniyatini pasaytirib yubordi. Mana shu qaror balansga ta'sir qildi. So'zsiz buni tan olish kerak. Lushanni ikkita fikr e'tiborim tortdi. Birinchi o'yinda Jizzax bilan o'yindan keyin adashmasam, jamoada bitta mahalliy futbolchi bor, yoshli yo'q va hokazo. Bu masalan Namanganda chiqqan qancha iste'dodli chiqqan joy, uning uchun bu sharmandali yo'q. Atalib qaradim, yo'q, eslamagan. Endi uyatli holat deb aytib o'tganlar. Va ikkinchi o'yinda, mana bu o'yinda bitta narsa Samvel Babayan ham bir xil muammoni aytib o'tdilar. Nima? Zaxira o'rindig'i torligi? Yo'q. Dublni? Yo'q. Matbuot anjumanidami? Gol ura olmayotgan. Realizatsiya. Realizatsiya. Samvel Babayan ham e'tibor bergan bo'lsangiz, masalan, mayli himoyada o'ynaganida yoki Paxtakor bilan Toshkentdagi yaxshi o'yinda bo'ladimi deylik, muammoni bitta aytib o'tganlar, realizatsiya deganlar. Esingizda bo'lsa. Bunda ham xuddi shu narsa. Ya'ni Navbahor jamoasida bu baribir ko'zga ko'rinyapti. O'sha mayli darvozadagi muammo, darvoza yarim jamoa bo'lishi mumkin. Ha, uni to'g'rilanar, lekin realizatsiyani jamoa to'g'rilay olmayapti. Hatto yetakchi futbol, masalan, Iskandar Fozdi ham imkoniyat bo'lganda ura olmayapti. Futbolchilarni o'zi avval muxlislarni bosimi deylardi-yu, hozir futbolchilarni o'zini o'zi bosimga qoldirib qo'yapti. Nimaga? Oldiga vazifa qo'yilganida, raqobat ko'tarilib ketganida va ular ko'p ochko yo'qotyapti, katta o'yin yutqizib qo'yapti va boshqalar, masalan, Nasaf oldilar o'tib ketyapti, Paxtakor yaqinlashdi. Odam qochyapti. Ha, har tomonlama narsada muxlis futbolchilarni o'zini o'zi bosimga qo'yib qo'ydi. Avval muxlis ta'sir qildi, hozir muxlis ta'sir qilmayapti. Bemalol ayta olaman. Endi Navbahorni o'zini ko'rsatadigan holati. Muxlisiga masalan javob berish kerak. Masalan, muxlisi aralashmayaptimi? Hozir ko'rsatish kerak. Hozir ko'rsata olmasa qiyin bo'ladi. Xo'p, bestaga Lusha O'zbekiston Kubogini yutib berishga ishonasizmi, ishonmaysizmi? Ishonsa bo'ladi. Chunki bab eng asosiy jamoa chiqib ketgan. Andijonda shansi ko'proqmi Navbahorni chunki Kubokda g'alaba qozonishga? Ko'proq. Paxtakordanchi? Teng. Teng. Surxondanchi? Ya, Surxondan ko'p. Surxon, menimcha, ikkinchi davrada bundan buyog'iga ozgina ketadi. Pastlash bo'lsa kerak. Agar Lusha O'zbekiston Kubogini yutib bersa, u qahramonmi? Muxlislar uchun qahramon. Futbolni, masalan, ichidan ko'rib turgan yoki futbol jamoatchiligi uchun qahramon bo'lmasa kerak. Xo'p. Agar Kubokda yutqazsa, Paxtakorga ham, Surxonga ham, Andijonga ham, finaldami, yarim finaldami bilmadim, Kubokni olmasa, chempionatda kuchli uchlikka kira olmasa, Lushan qolishi kerakmi, ketishi kerakmi? Men o'z taxminim bor bu narsada. Lushan vaqtincha olib kelingan. Ya'ni yaxshi murabbiy mavsum hozir bandku, balki tugatib qo'yadi demoqchisiz. Shunaqaroq. Bu oshkor qilinmayapti, lekin taxminim shu. Bitta yaxshi murabbiy chiqsa, albatta olib kelinsa kerak. Albatta. Tushundim. Keyingi o'yinga o'tamiz, o'zi rasa qolib ketdik. O'zi bir boshqa mavzularga o'tib ketib qoldik-da. Ha, o'yinlar qolib ketyapti. Endi futbolchilar o'zi ham hali o'yinga chempionat o'ylab qoyillatib o'ylamayapsizlar, qarochilar ham. O'sha shu. Yakunlab qo'yish kerak ekan, Surxon dedingiz-ku. Surxon o'yin ekan, 1-0 Qizilqum yutdi. Men qisqa fikr bildiraman. Qizilqumni kubok o'yindagi harakatda tanlagan tarkibidan kelib chiqib, bundan buyog'i Qizilqumga deyarli imkoniyatlar aytmaslikka harakat qilaman. Qaror qildim deylik. Chunki kubokda mana shu bosqichga yetib kelganda, asosiy jamoa chiqib ketganda, imkoniyat deyarli hamma tengdek ko'rinaveradi-da. Bitta o'yin. Ha, bitta o'yin yoki ikkita o'yindagi final. Qizilqum chempionatda bab chempion bo'la olmaydi. Xohlasa ham chempion bo'la olmaydi. Nega kubokda nima deydi, raqobat qilib ko'rmaydi? Yoki shunda qo'l yoki Surxonga 1-0 yutqizish uchun kuch saqlaganmi? Anjon bilan o'zingiz o'ynamang. Yutqizarkansan, nega kubokdan chiqib ketding?
Men shuning uchun aytaman, bu endi Surxonni masalan imkoniyatlari bari qisman balandroq edi, lekin bundan buyog'iga Qizilqum bilan masalan o'ynaydigan jamoalarning imkoniyat Qizilqumniki balandroq bo'lsa ham pastroq baholayman, chunki Navoiylik muxlisi ham haqli edi, jamoani o'yinda mazza qilishga yoki kubokda bo'lsa ham yarim finalmi yoki finaldami muxlislar chiqib kelishiga, muxlislarimiz oz deyishi mumkin, lekin o'sha ozligi nimaga? O'zi birinchi davrani yaxshi o'tkazib, ikkinchi davrada shunaq qo'l ko'tarib yuborgandan keyin muxlisga kim kirgisi keladi? Ochko tarqatgan. Ha, ochko. Shuning uchun Navoiylik muxlislar bundan ko'piga loyiq va jamoa ham bunga munosib bo'lish kerak. Munosib bo'lmagandan keyin qayg'urmaydi muxlislar ham. Muxlislar ham xohladi, nima Navoiyni xohlamaydi deysizmi? Odam kammi? Hamma yoqda bor. Bitta yaxshi o'yin qilib bersin, bitta masalan kubokda qaysidir bosqichga hozir chorak final Qizilqum uchun zo'r edi. Bitta yutsa yarim final edi. Zo'r-ku, yarim finalga chiqqandagi jamoa finalga chiqish xohlab qoladi. Bu aniq. Chorak finalda yiqiladigan, yiqilish nima kerak degandan keyin bo'lmaydi-da. Muxlislarga achindim, jamoaga emas. Endi bosh murabbiy aytib o'tdi-yu, endi men vanga emasman, bilmayman, bilmasdim, unaqa edi, bunaqa edi deb. No, men o'ylayman. O'zbek futbolining bu mavsumdagi eng xunuk ishi Saidov qildi. Shu murabbiy qildi. Eng xunuk voqea bo'lib turibdi hozircha. O'yin keladigan bo'lsa, Surxon kechtaymda ustunlikni raqibga bergan bo'lsa ham realizatsiya qila oldi. O'shani legioner futbolchisi o'sha zarbasi yaxshi, shu Plyotnovmidi, shu tanaffuziga uzr xafa bo'lmaysizlar. Shu futbolchi 14-chi hududdan bitta aniq zarba yo'lladi bo'ldi. Men hayron qoldim. Qizilqum mana shu o'yinga kuch saqlaganmidi? Na. Bilmadim. Karoche, bu ikkita o'yin. Superligada 13-ta o'yin. Menimcha qaysi biriga kuch yetardi? Bronza medallarga ko'z tikishgan menimcha Qizilqum. Shunaqa deysizmi? Mana shunaqa bo'lgan. Endi asosiy umidi nimadan aytaymi? Birdaniga qo'ygan hamma jamoadan 10-10 ochko olib tashlashi shu shundan umid qilib turibdi, 3-chi o'rinni bor, shans bor shunda. Qisqasi o'sha ish Qizilqumga, Saidovga nisbatan hammada qanaqadir shubha uyg'otdi. Ertaga qanaqadir bir to'g'ri bo'lib qoladimi, 3-3 bo'lib qolsa bu aniq 3-3 deb o'radi hamma. Ya'ni o'zini ishonch anaqasini sindirdi. Ko'zasini sindirdi. Surxon Maladis 3 ochkoni oldi, davom etadi Surxon o'zini o'sha 6-chi, 5-chi o'rniga qarab harakat qilishda davom etyapti. Xo'p, qadrli do'stlar, bizda Superligani 15-chi turdan o'rin olgan oxirgi o'yin haqidagi fikrlarimiz edi. Savollar yoki qandaydir fikrlar ortiqcha yo'qmi? Kubokka nisbatan to'xtalib o'tib ketamizmi yarim finalga? Endi unga hali bor-ku. Baxtakor va Boya oldidan qaraylik, chunki Baxtakor o'yinini ko'rishimiz kerak, chunki Bunyodkor jang berishi mumkin deb o'ylaysizmi? Bilib bo'lmaydi. Chunki bekorga aytmadim, Paxtakor, Nasaf Paxtakor o'yinda Shatskiy ikkinchi davraga hali tayyorlay olmayapti dedim. Jamoa qaytanga zaxirasi yo'q paytda birinchi davrada Paxtakordan kuchli edi. O'yin tonusida bo'lmagan bolalarni olib keldi. Ha, shuncha aytayapmanki, har narsa bo'lishi mumkin. Yaxshisi o'yinni ko'raylik, keyin bir fikr bildiramiz. Chunki aniq 4 jamoa ma'lum bo'lgan bo'ladi. Tamam. Fikrni bildiramiz. Taraqqiyot haqidagi taassurotlaringizni o'zgartiring. Cherry Tiga 8 Pro Max. Bu uslub, texnologiyalar va dizaynning timsolidir. Ushbu model nafaqat xavfsiz haydash uchun barcha zarur xususiyatlarga ega bo'lgan ko'rkam avtomobildir, balki o'z sohibi uchun maksimal qulaylikni ta'minlay oladigan noyob opsiyalar to'plamidir. Qadrli do'stlar, mana shu pallada biz bugungi efirimizni yakunlaymiz. Keyingi sonlarda yana uchrashguncha deb qolamiz. Xayr, sog' va salomat bo'ling.